Xo'p. Assalomu alaykum gruppa, guruh ahli. Yaxshimisizlar? Ahvollaringiz yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Asta-sekin bitta-bitta kiraverasizlar. Dars boshlandi. Xo'p. Men dars o'tishi boshlayveraman. Zapisni o'zingizlar eshitib, keyin ko'rib qaytadan eshitib olasizlar. Avvalambor hammani yana bir yaxshi kunlar bilan, transformatsion o'tayotgan jarayonlarimiz bilan, vaziyatlarimiz bilan tabriklayman. Kim qanday bo'lsa ag'dar to'ntar bo'lib o'tayapti. O'zimda ham har xil jarayonlar, lekin hammasida minnatdorchilikda va shukronalikda bo'lamiz va chiroyli transformatsiya jarayonlaridan yaxshi o'tib olamiz. Hozir butunlay ilohiy koinotda qonunlarini o'rganishdaman, juda ham chuqur o'rganishdaman. Keyin shuning uchun ham mana ko'ryapsizlar, hech bo'lmadiki router almashtirdim. Ya'ni bo'ldi endi, narigi routerlar ishlamaydi. Hatto apparaturalarda ham, texnikalarda ham bugunlik kunda 4G-ga, 5G-ga javob bera olmaydiganlar bor. Mana kecha YouTube'da 8D formatda video bir narsalar chiqib qoldi. Maytim endi 8D chiqdimi dedim. Hali biz 4ni yeb hazm qilganimiz yo'q, 5i o'sha 8D shu darajada tezlik yer sayyorasida, koinotda, galaktikada shu darajada tezlik bo'lib ketyapti-da, o'sha 8D ga odamlar ishlayapti. Ya'ni texnika, texnologiyada bu 8D yoki 7D G'lar hammasi kvantiviy, hali bizga yaqin kelmagan, lekin kelajakda o'sha bizni hayotimizga kirib keladigan texnologiyalar. Bu texnologiyalarning tagida nima bor? Bilimlar bor. Buni tagida nima bor? G'oyalar bor. Buni tagida yaratuvchanlik bor, fikr bor, yangi fikr bor. Bilim bor, yangi bitta sohani ochilishi bor. Shuning uchun ham nimadirlar ko'rib qolsanglar, bejizga ko'rmadinglar. Men shuni kecha 8D ni bejizga ko'rmadim, deb shuni bildim, his qildim. Dildora kiribdi, muqaddas Xorazmdan, muqaddas Omon va Nilufar muqaddas. Muqaddaslarimiz juda ko'p ekan, qaranglar. Yulduz Tolmasovna kiribdilar. Muqaddas o'zi hozir biz o'rganayotgan ilmlar ham muqaddas ilmlardan. O'shaning uchun ham oramizda muqaddaslar ham ko'p ekan. Xo'p, demak, bugungi qonunimiz zanjir qonuni. Mikrofon olib ulgurmadim. Nihoyat ishlarim ko'payib ketdi. Menimcha mana yaqin turibman. Oradan tumichkamni olib qo'yyapman. Stolimda, stolni bu yoqda kameramni olib turib, bunaqasiga gapiryapman. Bugun ham yaxshi yozilsin. Audiosini ham yaxshi eshitinglar, videosi ham yaxshi yozilsin deyapman. Endi ertaga qo'lim tegsa, vaqtim bo'lsa olaman mikrofon. Endi savollaringiz bo'lsa, savol baribir bilasizmi, qanaqa mavzudan tez chet bo'lishi mumkin, mavzudan teskari bo'lishi mumkin. Agar judayam katta bir mavzu bo'ladigan bo'lsa, yo lichkamga yozinglar, yo guruhda yozinglar, guruhda yo lichkada korreksiya qilib hal qilib beraman, javob yozib yuboraman. Agar shu kunlardagi holatlaringiz bilan bog'liq savollaringiz bo'lsa berishlaringiz mumkin. Keyin men darsga o'tib boraman. Darsni boshlayman. Savollar bormi? Assalomu alaykum Rayhon, yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi? Muqaddas, azizam, qalaysiz? Yaxshimisiz? Tabiiy 4 oy kursdoshim Muqaddas. Rahmat, rahmat. Sizni rosa kuzatib boraman. Energiyalaringizga shunaqa ulanaman. Yapıyor energiyizge var. Energiyen navalim gıp git yaptı. Energiyen ziram hafasız oldu izde. yok. Ana şu zancir konuğunu. Siz energiyenlerimge ulan yapsın. Zor. Ulandım, ulandım. Hayatta şunaka insanlar biladı. Energi bir uçlar ve energi olu uçlar. Ben energi bir uçlar toyfas gekremem. Agar hech bir yuritib kanallaringiz, guruhingizni, darslaringizni yuritib keta olmayotgan bo'lsangiz, demak sizga nima yetmayotgan bo'ladi? Energiya yetmayotgan bo'ladi. Demak siz energiya olishingiz kerak bo'ladi. Endi bunaqa holatga uringa tajribalardan o'tib chiqamiz. Shuning uchun ham kimda ko'p energiya, tajribasi ko'pda ko'p energiya. Pishganda u abjag'i chiqqan, hayotni qonunlardan, miyasrovkalardan o'tib
qanaqa vaziyatlardan qanaqa chiqib ketadi, nima qilish kerak, chunki unda hayotiy darsi bor-da. O'shaning uchun o'zidan o'tganini beradi ana shu zanjir qonuni. Shuning uchun ham energiyaga ulanish ham zanjir qonuni. Bu yerda ham energiya qonuni bor, ham zanjir qonuni bor. Shuning uchun agar sizda hozir bir uruvinga chiqa olmayotgan bo'lsangiz, qadam tashlay olmayotgan bo'lsangiz, albatta energiyaga bog'lanib turing. Va o'sha ko'rsatgan narsalarni ko'rganingizda siz energiyasini olasiz. Masalan, hozir men sizga 3 kundan berimi, 1 haftadan berimi botanika bog'ini reklama qilib yotibman. Ya'ni o'zim boshqacha faqat meylinki Yapon bog'ida yurgan ekanman, endiki prirodaga borib qoldim. Yo'voy nima gap? Uni komiloqa aytganda gektariyam uzun ekan, ko'l borar ekan, Barno aytdi degonam ko'lda topolmadik. Barnoni qovchi boshlandi. Shunday qilib mani o'zim yarmini aylandim, bo'lmadi, yana bolalarim bilan bir kun boraman. Shakras zapart bitta joyda ekan dedim. Endi zanjir qonuni bilan botanika bog'idan nimani ham zapartni ham bilib keldim. Rayhona opa. Ha, Sitora. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum rahmat, yaxshi. Ha, jonchim, zo'rmisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Rayhona opa, mikrofoningiz yo'q, ovozingiz rosa pastda. Mikrofonim mana o'shaning uchun kameramni shtativ bilan stulimni bu yoqqa oldim. Tanovga tumichkamni olib qo'yib, sizlarga yaqin turib gapiryapman. Ikkita mikrofon almashtirdim, brak chiqdi. Malikada yaxshi dinamik yoqib qo'ying, bo'lmadi o'shanga borib kelishgan. Dinamik yoqib qo'ying, baland chiqadi. O'shaning uchun ham sizlarga eshitilmayapti. Hozir 1 minut. Endi qanaqa eshitilyapti? Alo, assalomu alaykum, Rayhona opa, yaxshimisiz? Ha, Dildora, qalaysiz, yaxshimisiz? Ovoz yaxshimi endi biroz? Amallab yozib olaylik bugun, ertadan. Yo, ovoz bo'yni ham yaxshi edi, naushnikdamanda men. Ha, naushnik bo'lsa yaxshida. Mana qarang, mana routerimni kecha almashtirdim, vabshe dabdala bo'ldi. Demak, almashtirishim kerak ekan. Endi mana mikrofonlar ham Malikaga bormay, uyim yondagidan oluvdim. Demak, bu bizga kuchi yetmayapti. Endi yana Malikaga borishim kerak. Ertaga olib kelaman. Bugun ham amallab o'taylik. O'shaning uchun men sizlarga yaqin turib gapirayapman, yaqin turib o'tyapman bugungi darsni. Kimda agar shunday ham eshitolmayotgan bo'lsa, anaqaga kirmang. Quloqingiz ochilyapti. Ana shu quloq ochilayotgan paytida ana shunaqa eshitmaysiz. YouTube'da g'alayon qilib yozib yotibdi menga. Qizlar, ana umuman ovoz eshitilmayapti, mikrofon taqing, quloqinglar ochilyapti, o'rtoqlar, nicho dedim, eshitasizlar sekin-sekin. Mana kurslarda o'qiyotganlar ham birinchi, ikkinchi, uchinchi darsda ovozingiz kelmayapti deydi-da, 4-chi, 5-chi darsdan keyin jim bo'lib ketadi. Ha, quloq joyiga tushdi shakli deb qo'yamanda. Ya'ni quloq yopilgan, bo'lmasam manda ovoz, mandada o'sha ovoz baqiraman, qichqiraman, mana tuyaga o'xshab bo'ynimni cho'zib gapirib yotibman hozir ham. Faqat quloqlaringiz eshitmayapti. Endi ochilish jarayonida bo'lgancha shunaqa holat bo'lyapti. Bunga normalni qaravering, normada qarang. Ochilyapti quloqingiz. Nicho? Sekin-sekin ochiladi. Endi kimmi yana savol chala qoldi? Muqaddasnikimi, Sitoranikimi? Ha, men aytvatdim. Anaqa. Bir-bir qo'rquv kelyapti-da? Chalqon boshqami? Nimadan bu? Nimaga? Nima maslahat berasiz? Chunki 3-chi o'lchamda yashardik. Bizda eng katta programmamiz yer programmasi quyruqu. Ya'ni o'sha quyruqni yengish uchun ruh qaytadan yashab kelyapti. U quyruq nima qiladi bizni? Qadam qo'ygani qo'ymaydi. Bir narsani qilaymi, yo'qmi deganda sizga qo'rquv kelaveradi. Qadam tashlay olmaysiz. Guruh ochishda, kanal ochishda, hatto menga o'xshab bitta ekranga chiqib olib gapirishga jur'at yetmaydi. Nima? Buni tagidagi his qo'rquv hissi. Bu yer programmasiniki. Demak, qo'rquvlaringiz ko'tarilyaptimi? O'sha programmalaringiz yopilyapti. Shuni biling. Va o'sha qo'rquvga kirib ketmang. Aynan ko'tariladi.
ötüp ketaveradi, yopilib ketadi. Endi ular ishlamaydi. Yuqori vibratsiyani olaverganingizdan keyin va aynan qo'rquvga qarshi boring. O'sha qo'rquvning ichiga kiring. Guruh oching, kanal oching. Xo'p, nima qildi? Kimdir neto savol bersa yoki sharmanda bo'lib qolsangiz nima bo'pti? Savol bering o'zingizga. Xo'p, bitta savol berdim, men o'shanga javob bera olmadim. Xo'p, nima bo'pti deng. Ota go'ri qozixonami? Yo, biroq kelib o'ldirib qo'yadim, bir narsa qiladim. Ustingizdan kulsa nima qildi? Kulsa kulaversin. Mana Nargis Sattarovani, u nima, er kerakmi degan gap g'u-g'u bo'ldi-yu bo'ldi. Bosildi ketdi o'sha ham. Xuddi shunday. Undan ham kichkina bo'ladi sizniki. 4 ta 5 ta odamni ichidan bir gapiradi, o'qiladi, bo'ldi, o'tadi, ketadi. Zato siz o'sha yerda bitta bosqich bosib o'tgan bo'lasiz. Ana shu psixologiyada qadam tashlayotganlarni eng asosiy bloki qo'rquv. O'sha qo'rquvni yenga olmagani uchun chiqa olmayapti. Qo'rquv bo'lsa energiya ochila olmaydi. Energiya o'tilib chiqa olmaydi. Qo'rquv bo'lish kerak emas. Masalan, men o'sha kuni mana eng aytib qo'yay, eng 3-chi o'lchamdagi ongdagilar Facebookda ma hamma ijtimoiy tarmoqda borman-da, TikTokda ham borman, Instagramda ham borman, YouTubeda ham borman, nimada endi Telegram bilasizlar, nimada ham borman, Facebookda ham. Bir xil narsa qo'yaman. TikTokka, YouTubega, Instagramga, Facebookga-da eng tanqidiy narsa bilasizmi, kimda beriladi? Facebookda. Ataylab Facebookga qo'yaman, qichitaman ular tilini. O'sha yuzimdagi bloklarni yashab ketay. Shularni gapini anov qilib o'tib ketay. Masalan, bitta qiz yozyapti. Ya'ni parashutda bitta bola bilan uchganim bor-ku, o'sha videoni qo'ydim. O'shani qo'yaymi, qo'ymaymi? Qo'yaymi, qo'ymaymi degan fikr bordi. To'xta dedim. Nimaga qo'ya olmaysan? Shuni ham yashab o'tishim kerak-ku. Chunki 50 yosh, 60 yosh, 40 ta man tengilarda ular endi qarri ruhlar. Facebookdagi bijillagan, u ertagi pensiyani o'ylaydigan, unday qilma, kelinim undoq, qaynanam bundoq, u bu, mana shunaqa mijig-mijig gaplar. Asosan Facebookda odamlari shu, ularda onglari shu bittikda urvini bo'lmasa Instagramda yayraysiz. Hech kim tanqid qilmaydi sizni. Like'lar. TikTok endi vobshim. TikTokda qizim, o'g'lim uchalamiz bormiz. Uchalamiz, men bunaqa qilib chiqaman mana. Chunki hamma universal bo'layapman-da. Bolalardikida ham, yoshlardagi ham, o'rta yosh ham, qarilarni ham ichida yurimman-da, aralash bo'lib. Hamma narsamni, yacheykalarimni yashab o'tyapman. TikTokda men bunaqa qilib chiqaman, qizim, o'g'lim uchalamiz turamizda, TikTokerimizda unda. U like'lar bosaveradi. Hech kim gapirmaydi. Mana bu xolaga nima bor demaydi mana. Aytmaydi hech kim, chunki ularda ongida tusiq yo'q, blok yo'q. O'ttacha TikTokda 2000-yildan keyingi avlodlarda ular. Ularda ikki barobar sifat bilan tug'ilganlar, ularda qo'rquv yo'q. O'zini jilvalantirib, namoyish qilib, ko'z ko'rta o'zini ko'rsataveradi, sochini sariq qiladi, kiyinadi. Qarabsizki, 1 million prosmotrmi, TikTokinga $500 qancha berib o'tiribdi-da. Ana, osongina pul topish. Endi Instagram ham o'rtacha. Hech kim anaqa emas, lekin Facebookda boshlanadi qitmir gaplar, parazitcha ilmoq gaplar. Mana nima deyapti bitta qiz, o'zimmi tuganammi? Tanimadim, Muhayyo. Muhayyo menda 4 ta 5 ta da qaysi biri familiyasini ham eslolmadim. Nima deyapti? Kimga qanaqayu, lekin kap-katta erli ayol dedi, begona erkak bilan dedi, parashutda uchish menga anaqa emas deyapti-da. Nima qildim men? Agar men ha, u bu voqeaga kirib ketsam, u bilan talashib ketsam, nimaga san unaqa deyapsan yoki uni pisan qilmasdan ajab bo'pti u bu desam, voqea ongiga kirgan bo'laman. Nima qildim? Energiyamni ham sarfladim, hech narsa qilmadim-da, udalichani shunday bosdim, sapshinechasi ketdi, tozalandi. Mana guruhga million marta aytaman, o'rtoqlar, biznes haqidagi reklamalarni tashlamanglar. Biznes bo'yicha ani boshqa joylardan sizlarga qilib beradi. Bu ruhiy rivoj guruhi. Bu yerda reklamalar ketmaydi. O'shanda ham unisi ham tashlaydi, bunisi ham tashlaydi, udalit qilib yuboraman. Xuddi o'shanday tozalab turaman-da. Facebookda ham shundaykina udalit qildim o'shani gapchasini. Gapiraversin, erlik xotin boshqa erkak bilan parashutda uchyapti desa desin.
Endi qanchasi xo'p laykan bosyapti. U yerda nima bor? U yerda relax bor. U yerda mazza bor. U yerda adrenalin bor. U yerda qo'rquvni yengib o'tish bor. Hali u parashyut, men skaladan sakrayman. Ana qoya bor, u qoyada belingizga ana qiladi, ip bog'laydi rezinalikda. O'sha qoyadan pastga sakraysiz. Nechidir metr. Bizada bor ekan, o'shanga hech vaqtim bo'lmayapti. Borib kelaman, o'sha yerdan ham sakrayman. Uni ham Facebookda qo'yib qo'yaman, hamma yoqqa qo'yib tashlayman. Chunki jamiyatda ana shuni matrisani yorib chiqmasangiz, hech kim bo'lmaysiz. Chiqa olmaysiz, otilib yarim yo'lda tormoz tormoz qilib o'tiraverasiz. Odamlarning gapi sizni ado qilib yeb, energiyangizni surib oladi. Men endi shunaqaga o'tib olganman. Ana yurganimni ham, turganimni ham, o'tirganimni ham hammasini qo'yib tashlayman. Mana hozir karaoke'ni qo'yib tashladim Facebook'da barno bilan ashulayotganmiz. Chidolmadim, yarimda turib o'ynab ketdim, likillab olib. O'shalarni ham qo'ydim. Endi bugun qo'ydim Facebook'ga, uni ham masala gusala qiladi, kimlardir yozadi. Men yana bitta nimamni yashab o'tib ketaman-da, tushunyapsizmi? Yana bitta, anundan keyin nima bo'laman? Bez bo'laman-da. Boraman deb bez bo'laman, luboy narsamni qo'yib yuboraman. Qarabsizki, cheksizlikka chiqib ketaman-da. Qo'rquv yo'q, ana zapret yo'q, chegara yo'q, matrisa yo'q, menga farqi yo'q. Qachondir qilishim kerak-ku shuni, qachondir o'shatga qo'y. Qachondir xo'p, qachondir chiqish kerak-ku, yengish kerak-ku, bu o'tiraversangiz, o'tiraversangiz, uni undoq, buni bundoq deb hech narsa qila olmaysiz. O'tiraz. Ozgina bez bo'ling. TikTokchilarni, TikTokerlarni ko'ring-da, bir kiring TikTok olamiga. Voy shalay balay. Hamma narsa bo'lib yotdi. Qiqir-qiqir kulasiz. O'shaning uchun bollarim bilan baravar bo'lib ketdim hozir. Ko'ryapsizmi? Bu hammasi o'sha ataylab jamiyatni yengib o'tish, otilib chiqish, matrisalarni yorish ilojim. Sizni gapiradi ham, eriga xotin olib bergan, eri yo'q deydi. Eri bo'lib turib boshda erkak bilan parashyut uchyapti deydi. U yerdagi hissi his qolib ketdi, chunki 3-chi ong o'lchamlari, 3-chi ongdagilar faqat negativda nima qiladi va bittagina chiqdi. Uni ham shiq etib udalit qilib tashladim. Agar yana bittasi chiqsin edi, uni ham yalpaytirib tashardim. Bor, chida olmaydi, kurasha olmaydi. Kurashib ham o'tirmayman, energiyamni sarflamayman ham. O'sha joyda o'zini udalit qilaman bo'ldi. Ko'rdingizmi, guruhpaga din bo'yicha bir ayol kiruvdi. Men bunaqa nimalarda o'tish uchun diniy idoradan fatvo oling. Mani ongim o'zimga yetarli. Men hech kimdan ruxsat olib o'tirmayman. Ruhim, qalbim ana qilyapti. Mani eshitadigan o'zimni energetikamga loyiqlar keladi mani atrofimga. Mani atrofimga energiyasi tushmaganlar kelmaydi. Yoki ana o'zini undoq-mundoq deb gunoh savob deb o'tiradigan unaqalar kelmaydi. U rivojda hech qanday to'siqsiz, solishtirish ongisiz o'shanaqani ustida ishlayapman. Shuni ustida solishtirish ongi ham o'stirmaydi sizni. Keyin inkor ongini ham o'stirmaydi sizni, tan olmasligingiz ham o'stirmaydi. Ana bu o'stirmaydigan matrichni onglar bular, ya'ni yer onglari. Ana shu onglar bor uchun ham biz kurashamiz, o'samiz va yashab o'tamiz. Yaxshi ham shu onglar bor. Bo'lmasa inson kelmaydi bu yer planetasiga, tug'ilmaydi. O'shaning uchun ham ana shular o'stiruvchilar. Demak, qo'rquvingiz ko'tarilyaptimi? Ana shu joyda ishlab o'tib ketdi degani bo'ladi. Yopilyapti shu programmang degani. Tushundingizmi? Qo'rquv kelaveradi. Mana hozir aytayapman, sizga yetib boradi qaysidir gapim. Nimadadir qo'rquvlaringiz bor. O'shani qo'rquvni yengolmayapsiz. O'shaning uchun ham mana energiyam sizga yoqyaptimi? O'sha energiyangizni chiqarmoqchisiz shunaqa darajaga. Qanday qilib yura? Velikda ham uchaman, yiqildiman velikda. Ag'darilib ham tushdim, daraxtdan ushlab qoldim. Mazza bo'ldi. Farqi yo'q, o'sha joyni kesib tashladim. Agar yiqilgan joyimni qo'ysam, voy men ham yiqilar ekanman degan qo'rquv bo'ladi-da ayollar. Pozitiv joyni qo'yish kerak. O'sha joyni ko'ring, bo'ldi. U yiqilib, surilib o'taveramiz. Transformatsiyadan, onglardan, hayotdan, imtihonlardan, darsa yiqilsangiz ham o'lmasangiz bo'ldi. O'tib olsangiz bo'ldi. Ana shu, ketavering. Kasal bo'lasiz, u bo'lasiz. Yengilgina kasal bo'ldim. Oilaviy hozir maymun bir narsasi degan koronani boshqa varianti chiqqan, o'shanaqa bo'lib o'tyapsizlar. Isitma qilganlar, tomoqqa og'riganlar, yo'talganlar, ich ketganlar koronani yengil formasi. Menga tegdi ham, tegmadi ham, o'ynab-o'ynab bilinmadi ham bir anaqa keldi bir o'g'lim bo'yni anaqa bo'lib keldi o'g'lim bilan.
yanımda yotganı üçün öşandan ötdi deb öyleyapman. Va bir kundan bo'lmadi, ertasi kun yaxshi bo'ldim, ketdim. Shu darajada immunitetim ko'tarilib ketganda, immunitet energiya, vibratsiya ko'tarilib ketdim, korona ham kapeka. Umuman yiqita olmaydi sizni. O'shaning uchun ham gazni bosish kerak, chiqing, urib yorib chiqing. Agar bunaqa o'tiraversangiz, qo'rquv sizni olib ketadi, tortib ketadi va o'sha qo'rquvni yenga olmaysiz. Qachonki u qo'rquv bilan yuzlashasiz, uni ichiga kirasiz, yorasiz, yashab o'tasiz, keyin o'shani yengasiz. Imtihonda doim shu misolni keltiraman. 1-avgustda bachada imtihonga kirguncha abituriyentlar yuragi takabbuki bo'ladi, voy imtihondan o'tamanmi, yo'qmi? O'sha imtihonga baribir kiradi-ku. Yo bir dori ichadi, uspokoyishi, yo bir narsa, o'sha kirgandan keyin yengil bo'ladi. Endi u kishilar heroy, ya'ni qo'rqmay qo'ydi. Chunki qo'rquv ichiga kirdi-da, imtihon ichiga kirdi, topshirib chiqdi, bo'ldi. Qachonki buni qilsakgina qo'rquv bizni tark etadi. Bo'lmasa yo'q, qolaveramiz shunaqa. Yana savollar bor. Muqaddas qanday tushundingiz meni? Muqaddas eshitmayaptimi deyman. Muqaddas qo'rquvni tushundingiz-a? Bo'lmasa, savol bo'lsa beringlar, keyin darsni boshlayman. Savol yo'q ekan. Mahliyo kiribdi. Melek. Melek xonim kiribdilar. Shahnoza Qo'qon, Mahliyo, Shahnoza Shayirovna, Muqaddas, Nilufar. Bo'ldi. Demak, savol bo'lmasa zanjir qonuniga ketdik. O'rtoqlar zo'r qonunlar, bularni hammasini ichi-ochog'igacha o'rganib oling. Men qisman misollar keltirib aytaman. Tabiatda, koinotda, hayotda, vaziyatlarda misol bichig'ib yotibdi juda ham ko'p. Siz o'zingiz toping yana misollar zanjir qonuniga. Yana ishlayvering, ishlayvering. O'shanda zo'r tushunib olasiz. Qarang. Koinotda, borliqda aks ettirish, tortishish kuchi, balans, energiya, harakat, yana qaysi to'lov, tanlov qonunlarini vizualizatsiya o'tyapmiz. Shular qatorida yana bitta katta muhim bitta qonun bor, u zanjir qonuni. Zanjir qonunini obraz bilan tushuntiradigan bo'lsam, 8 bor-ku cheksizlik. Ana shu ham zanjir qonunini znaki, simvoli, belgisi. Ya'ni ana shu 8 simvol bizni zanjir ilohiyot bilan koinot bilan bog'lab turadi. Bizni bog'lab turuvchi yerda biz bilan yuqorini bog'lab turuvchi ruh, ya'ni zanjir bo'lib turadi. O'sha yerdan informatsiyalar kelib turadi bizga, tushimiz orqali, insight, intuitsiyalar orqali bizga informatsiyalar kelib turadi. Mana bu koinot va yer o'rtasidagi zanjir qonunini bitta obrazi ko'rinishi. Endi zanjir qonunini yana kengaytirib, keyin hayotimizga, vaziyatimizga olib kelaman. Koinotda umuman yer sayyorasida kecha bor, kunduz bor. Kecha tugayveradi, kunduz boshlanaveradi. Kunduz tugayveradi, kecha boshlanadi. Haftalar ketaveradi zanjirdek, undan keyin keyingi hafta, keyingi oy, yil zanjir ketaveradi. Mana bir-biriga bog'langan. Endi mana qish kelaveradi, bahor, yoz, kuz, ana shu doimiy zanjir bir-biriga ulanib ketgan. Endi yaratilish, yaralish ham kichkina chaqaloqni ota-ona dunyoga keltirdi, u katta bo'ldi, u ham zanjir qonuni bilan yana bir kun turmush qurib, u ham o'zidan o'tkazib beradi farzandlarni zanjir, ya'ni gendan genga o'tish, genlar, avlodlar, shajaralar, ana shular ham zanjir qonuniga kiradi. Endi yana shunday bir narsa borki, matematiklar bor, yoki diniy bilimlar, mullalar, domlalar, yoki masjid, madrasa bilimlari, bular ham zanjir qonuni bilan otalari mulla o'tgan, sayyidlar u bu deydi, zanjir qonuni, ular ham o'sha Qur'onni nima qiladi, o'qiydi, qiroat qiladi, yo diniy bilimlar ulardan, mana xuddi zanjir qonuni bilan Muhammad payg'ambarimizdan bizagacha yetib kelyapti. Ana shu islom dini tushirilgan kitob, qarang, zanjir qonuni bilan ilohiyot orqali, ilohiyotdan Muhammad payg'ambarimizga ana shu boyaga aytganimda 8 bilan tushirildi va ular zanjir qonuni bilan atrofdagi odamlarga o'tkazib berdi. La o'sha ana bilimlarni hammasini va zanjir qonuni bilan yilma-yil, asrma-asr, avlodma-avlod o'tib kelyapti. Ko'rdingizmi? Biz ongli va ongsiz ravishda zanjir qonuni ongli ravishda ham biz ishlataveramiz, ongsiz ravishda ham ishlataveramiz. Tabiat ham ishlataveradi, koinot ham ishlataveradi.
Endi qarang, xuddi shunday nima aloqalar avlodi bor, geniy, bular matematiklar deydi, bular fiziklar deydi. Buni bobosi, buvisi ham vrach bo'lgan ginekolog, uni qizi ham ginekolog, uni qizini qizi ham ginekolog. Zanjir qonuni bu ham shu joydan. A yoki mana bir xillar bor, zanjir qonuni teskarisiga ham ishlab ketaveradi-da. Ya'ni ajrimlar. Momosi ajrashganida ikkita erga teguvdi, uni qizida ham xuddi shunaqa holat bo'ldi, uni qizini qizida ham shunaqa holat bo'ldi. Ko'rdingizmi? Ya'ni negativlik, ya'ni omadsizliklar ham, baxtni shunaqa holatlari ham zanjir bo'lib o'tib kelaveradi. Endi kasalliklar ham. Kasalliklar ham mana sudirgi deydi yoki anaqa ko'z nimalar bo'yicha misol keltirib aytdim, shira kasallar. Otamda bor edi, bobomda bor edi va manda ham bor deb aytishadi. Ya'ni shira kasalligi ham zanjir bilan o'tyapti. Gen tozalanmayapti-da chunki. Hech kim anglamayapti, shu ustida ishlamayapti. Endi yana texnologiyalar, masalan, rivojlanishda iPhone 1, iPhone 2, iPhone 3, iPhone 5 va hozir iPhone 14 ham chiqdi. Zanjir qonuni bilan bir-biriga ichidagi asosi bitta, lekin u yana o'zgarish ketaveradi. Endi buni ertalab ham uyg'onamiz, abetda ovqatlanib hamma ishlarimizni qilamiz, kechqurun kelib yotamiz, ertaga yana xuddi shunday kunlar kunga ishimizga zanjir orqali bog'lanib ketaveradi zanjir qonuni. Endi qarang, zanjir qonuni qanaqa yana zanjir qonunlarini ko'ramiz. Masalan, boyaga aytgan misolimda Nargis Sattorova haqida nima dedi? Erkaklar kerakmas degan gapni bitta seminarda aytdi. Uni kimdir aynan o'sha tochkasini kesib oldi-da, uni internetga qo'ydi va zanjir qonuni bilan butun O'zbekistonga tarqab ketdi. Bu ana shu zanjir qonuni. Endi bozorda, masalan, bozorda birov bilan urushib qolsa, u naryoqda urush janjal bo'laveradi, o'sha tarafga odamlar g'ujja boraveradi, bitta boradi, ikkita bora. Qarabsizki, o'sha joy ana shuncha odamga to'lgan. Ya'ni o'sha joyda ham zanjir qonuni. U negativ ishlayotgan zanjir qonuni. Ya'ni baqir chaqir bo'ldi, shovqin uni eshitib, unisi keldi, uni eshitib, bunisi keldi, bundan keyin bu keldi. Ketma-ket zanjir qonuni bilan ulanib ketyapti. Endi qarzlarni oling. Qarzlar. Masalan, o'zimni opam bir 3 yil yo 3 yil emas, bir 5 yilmi 6 yildan beri ketma-ket kredit olardi. Pilisos ham kredit, xaladelik ham kredit, dishtovo ham kredit, telefon ham kredit. Shu darajada bo'ldiki, ulanib ketganda kreditga ulanib ketgan. Endi shu darajada charchadimki, oxiri ana shu bo'ldi dedi. Endi yopaman. Bundan keyin umuman kredit olmayman dedi. Nima bo'ldi bu yerda? Zanjir qonuni bilan kreditga ulanib ketdi. Bitta tanishim bor yana. O'sha odam doim butun atrofidan qarz. Nima qiladi deng? Qarz olgan, vaqtida bera olmagan va palonchadan bir oy ichida qaytaraman deydi-da, 300 dollar pasaytir. 300 dollar undan oladi-da, bu 2 oy, 3 oy oldin qarz bergan odamga beradi. Uni yopadi, zanjir qonuni bilan ikkinchi qarzdor bo'ldi. Endi orada 1 oy, 2 oy o'tadi-da, u ham qistashni boshlaydi, nima qiladi? Narigi odamga o'tadi. Boshqasiga, "Oka, 1 oyga, 2 oyga 300 dollar berib turing, qarzim bor" deydi-da, o'shani olib, uni olib buni yopadi. O'shaning uchun ham psixologiyada qarzni qarz bilan yopmang deyiladi. Bu zanjir qonuni bilan ulanib oladi bir-biriga. Tamom. Bu zanjir qonuni bilan qarzga ulanib ketaveradi. Endi uni o'sha eng birinchi olgan katta qarzinda qanday zanjir qonuni bor edi degan savol tug'ilishi mumkin sizda. Qarang, shuni ham o'yladim-da men, nima bo'lishi mumkin? Bu zanjir qonuni bilan ilohiyotdan kelgan bermagan sevgi. Sevgi bermagan, o'zini sevmaslik, o'ziga e'tibor bermaslik, voqea ongiga kirib ketish, urush janjal, konflikt, siqilish, o'sha joyda patok yopiladi, portal yopiladi, baraka yopildi, serobgarchilik yopildi da nima bo'ldi? Qarzga tushdi. Chunki u zanjir qonuni bo'yicha sevgisizlik ketdi-da undan energiya. Shunaqa sevgisizlik ketdi
va zanjir qonuni bilan aynan qarzdorlik kelib tushdi va pul topa olmadi, nolga tushdi, u bo'ldi, bu bo'ldi-da kimdandir qarz oldi. Bo'ldi. Qarz qarzga ulanib-ulanib ketaveradi. Kredit kreditga ulanib-ulanib ketaveradi. Ana shu zanjir qonuni ulanib ketadi. O'zingizni holatingizni ko'ring shu narsaga. Endi yana sizga bu yerda mana kasalliklari koronavirus bo'ldi, O'zbekistonda, Xitoyda kimdandir chiqdi-da butun dunyoga zanjir qonuni bilan tarqalib ketdi. Bir-biriga o'tvurdi. Muloqotda da odamlar bir-biri bilan. Fransiyaga borib kelgan bir ayol deb hamma gapirdi, o'sha ayol aeroportdan kirib kelishi bilan O'zbekiston aholisiga tarqadi koronavirus. Zanjir qonuni bir-biriga o'tib ketaveradi. Qish kelsa gripp bilan hammaga o'tib ketaveradi zanjir qonuni. Endi mana bu ko'rdingizmi? Demak, negativ holatda ham matritsa onglariga tushib qolishdan saqlanishimiz uchun zanjir qonunini zo'r bilib olishimiz kerak. Agar zanjir qonuni unaqasiga ham, bunaqasiga ham ishlayversa, undan ko'ra negativ emas, qarz emas, kredit emas, sevgisizlik emas, urush janjalga borib qo'shilib, tomoshabin bo'lib o'tirish emas, shuni bunaqa pozitivga o'tkazaylik. Zanjir qonuni unaqasiga ishlab ketsin. Masalan, sevgi berish psixologiyada chiqib ketdi 4-5 yildan o'zingizni seving. Menga savol yozishadi. Rayhon opa, o'zingizni seving, seving deysizlar. Qanaqa sevish kerak o'zi? O'zini qanaqa sevish kerak deydi. Kim men o'sha o'ylamabman ham. O'zingga sevgi ber. O'zingni sev degan gapni eshitganman-da, o'zimni sevib ketaverganman. Avtomatika ilohiy xabardorlik ongi bor-ku bizda. O'zimni sevish nima? O'zimga qiymaydigan narsani olib kiyishim, narsani olib yeyishim. Qanday qilsam ham shu sayohatga borgim kelyaptimi, shuni tortib olib borib kelishim. O'qimoqchi bo'lgan qilgan ishimni qilishim, ya'ni o'zim xohlamagan kasbda ishlashmas, xohlagan kasbda ishlashim. O'zimga sevgi berish shunaqa deb tushunib qilib ketaverganman. Mana o'zimda o'tganidek, zanjir qonuni bilan unga shunaqa deb, o'zingni sevasan, mamnunaqa sevasan. O'zingni sevasan, bunaqa qilasan. Ana shu o'zini sevish bo'ladi. Endi qarang, kimdir Sapiriyami, kimdir ezoterikani o'rgandida O'zbekistonga keldida, o'zingizlarni sevinglar, o'rtoqlar sevish kerak ekan dedi. Tamom. Hammamiz yoppasiga o'zimizni sevishga o'tib ketdik. Hayotda o'zimizga ko'zimiz qiymaydigan narsalarni oldik. Anu eski tuski bo'lib ketgan narsalarni oldik. Endi qarang, o'shanda sevgi yaratish, demak u sevgini o'rganib keldi-da, sevish kerak ekan dedi-da, o'zidan sevgini o'tkazdi bizga. Endi biz o'zidan butun O'zbekistonga zanjir qonuni orqali o'tkazib yubordik. Va biz zanjir qonuni orqali yana kimlarga o'tkazyapmiz? Mana men sizga o'tkazyapmanmi, siz yana boshqaga o'tkazasiz. Sizni o'tkazgan odamingiz yana zanjir qonuni bilan boshqaga o'tadi. Ana shunday bo'lib ketaveradi. Psixologiyani biz ilgari klassik psixologiya bilardik, ya'ni metodikalar, o'sha asabda u bu deb bilardik-ku, lekin qalbshunoslik haqida bilmasdik-a. Biz hozir siz bilan gaplashayotgan bilimlar, ilmlar psixologiyani qalbshunoslik bo'limi desangiz ham bo'ladi. Ya'ni qalbda yashash, qalb xohishida yashash, ruhiyatni qalb yo'nalishidagi bizni nimamiz, bilimlarimiz bu. Psixologiyani bilasiz-ku, turib ko'p parapsixologiya, psixosomatika bor, coach yo'nalishlari chiqib ketgana, ezoterika u bu ketaveradi. Endi biz shuni qalbshunoslik yo'nalishidamiz. Endi albatta parapsixologiyani, coachni ham qisman ulardan bloklar, to'siqlarni ishlash shu qalbga kelish ularniki ham hammasi. Negizi tagi bitta narsa o'zi aslida. Faqat uni bugungi kunda mana internet tarmog'ida bu treyderlik qiladi, bu youtuber, bu blogger, vlogger ham bor. Blogger, vlogger ham bor. TikToker, lekin hammasi o'zagi internet olami, internet tarmog'ida o'zini nimalarini, videolarini, narsalarini qo'yib boradi. Bu lekin negizi internet. Faqat bu yerdan chiqqan qo'lchalar, ariqchalarda bu xuddi shunday psixologiya. Lekin buni yo'nalishchalari bizniki shulardan bitta qalbshunoslik. Endi biz qalbshunoslikni nega odamlar yaxshi ko'rib qoldi? Qalbda yashash rohat, mazza ekanligi, asabdan uzoqlashish va o'zini majbur qilmasdan emas,
özünü xohishi bilan yashash kerakligini biz bilib oldik. Va ana shuning uchun ham özümüz bilmagan holatda shu yo'nalishga yopishib oldik-da. Chunki endi qalbda yashash. Bundan keyin zanjir qonuni bilan koinotda butun era, butun galaktika yangi davrga o'tdi. Yer sayyorasi ham yangi davrga o'tdi zanjir qonuni bilan. Ya'ni galaktikalar o'tyapti, koinot yuqori olam o'tyapti, yer sayyorasi qolsinmi? Yo'q, qolmaydi. Zanjir qonuni bilan yer sayyorasi ham o'tadi. Yer zanjir qonuni bilan yer sayyorasida yashayotgan odamlar ham o'tadi. Zanjir qonuni bilan yer sayyorasida yashayotgan odamlarni ongi ham o'tadi. Ruh o'tyapti-da, ko'rdingizmi zanjir qonuni qanaqa ulanib ketadi. Endi o'tkazyapmiz, zanjir qonunlari bilan o'tkazib kelyapmiz. Endi yana qarang, zanjir qonunini qanaqa tushunamiz? Zanjir qonunini ruhda birinchi his keladi. His kelgandan keyin u his qanaqa his? Negativ qismi, pozitiv qismi, ya'ni kasal qismi yoki sog'lom qismi. Agar u kasal his bo'lsa, u zanjir qonuni bilan ruhdan tanaga tixa. Ruhdan tanaga kasal hisni o'tkazadi zanjir qonuni bilan. Va u aynan zanjir qonuni bilan bitta tanamizdagi bitta organga borib piq etib uriladi. Ushlaydi bitta organni, yo jigarni ushlaydi, yo o'pkani ushlaydi, yo buyrakni ushlaydi, yo matka, jinsiy a'zolarni ushlaydi, yo bezlarni ushlaydi, ko'zni, quloqni, bezlar, qalqonsimon, bodomsimon bezlar, tomirlar, masalan, qaysidir bitta joyda boradi, o'tdimi, nimanidir shunday ushlaydi. O'sha joyda sekin yaralanish boshlanadi. Masalan, nafrat hissi ruhiyatda edi-ku, ruhiyatdan siqilish, birodan nafratlanish, ko'rgani ko'zi yo'qlik, o'shani ko'rsa jazavaga tutdi, bu shunaqa narsani olib yurib ruhdan tanaga o'tadi. Mana tasavvur qiling, mana shu joyimda ruhim turibdi. Ruhim turibdi-da, ana shu ruh ko'rinmaydi. Mumkin emas ko'rinishi yer qonunida ko'rinmaydi. Yer qonunini ham o'tamiz. Ruhdan ong orqali o'sha his mani tanamga o'tyapti, ong orqalida aynan epifizga tushyapti. Epifizga tushgandan keyin tasavvur qiling, nafrat hissini ko'tarib yurganlarda aytayapman. Nafrat hissi epifizga kirgandan keyin, bezga o'tgandan keyin u bezdan gormon chiqadi. Va o'sha epifizdan chiqqan gormon butun tanaga tarqaladi. U tanaga tarqalgan gormon qonlar, qon tomirlarining ichidagi qonlarni tarkibiga kiradi. Ya'ni qonni tarkibidagi moddalar ichiga kiradi. Terilardan o'tib hujayralarning ichida atomlar bor. Atomni ichiga kiradi. Atomni ichida suyak bor, eng ichimizda tanada. Suyakning ichida to'qimalardan o'tib ilikka kiradi. Ko'ryapsizmi? Zanjir qonunida ding-ding-ding-ding ichiga ketyapti va u his qon orqali butun tanada razdrajat. Nega nafratlangan odamingizni shunday ko'rsangiz, birdan o'zingizni g'alati qilib, siqilib, nafas olib anaqa butun tanangiz razdrajat qilib ketadi. Ko'rdingizmi? Hozirgi aytgan narsa. U hisda nafrat hissi kirdi, butun tanani zaharladi. Tamom. Endi o'sha sevgi hissi bo'lsa-chi? Masalan, o yoshligimizda, qizligimizda kimnidir bir yigit sevib yurganimizda oradan 10 yillar o'tdimi, bozor uchardam qattadir to'y-to'z odam ko'rib qoldingiz. O'zingizni taqdiringizni eslayotgandirsiz, aytayapman-ku. Va o'sha joyda ko'rganingizdan keyin qachonlarda uni sevgansiz-ku, yurak dukkillab urib ketadi. Ko'z uni ko'rib, tashqidan, tashqi tarafdagi uni ko'rib, ko'z orqali butun tana bilan beradi yurak. Birinchi aylantirib beradigan qonni yurak-ku. Duk-duk-duk-duk-duk uradi. O'sha yerda o'zingizni neto his qilasiz. Yo, eringiz bo'lsa, qaynona bo'lsa, boy bilib qolmasin deb o'zingizni bosishga harakat qilasiz-da. Shunaqa his. Ya'ni tushunish oson bo'lish uchun aytayapman-da sizga. Va ko'rdingizmi, butun tana qaltiroq-qultiroq boshlanadi, kinolarda ham ko'rganmiz. Va aynan o'sha inson, o'sha ruh, o'sha joydan tezroq ketishni xohlaydi. Qochishni xohlaydi. Bu nima natijasi? Qo'rquv hissi.
u sevgisi qachonlardir bekitgan boshqa bo'lgan u kirdi da endi qo'rqish hissini uyg'otyapti o'zi ana qaynana ham hech kim bilmaydi ha eshitgan bo'lsa yoshlikda bo'lib o'tib ketgan lekin yer ongida qo'rquv hissi borda voy ana ular bilib qolmasin u bo'lmasin bu bo'lmasin masalan men o'zimni to'yimda dadamni nimalari bor edi kursdoshlarini o'g'li sevardi man ham yoqtirardim yaxshi ko'rardim lekin noz qildim tegmadim man dedim u yoqda yashamayman toshkentda qolsang tegaman dedim xullas u bo'ldi bu bo'ldi to'y bo'lmadi keyin ketadigan bo'lib qolganimda u potxa bo'luvdi nimaga endi ertachroq aytmaysan endi qanday qaytaman potxadan deyapti man nima deyapman qaytgan kuning tegaman deyapmanda yo'q xullas kalom bo'lmadi lekin orada bir dadamga borganda ular qarindoshday bo'lib ketgan kelib ko'rishib turardik qalay deb to'yimdan 3 kun oldin orada 5 yil 6 yil yo'qolib ketgan aynan to'yimdan 3 kun oldin biz ko'chganmiz ota uyim boshqa joyga o'sha payt kelib qoldida o'sha payt kelib qoldi kinayib paloncha keldi desa xuddi hozirgi aytganimda titroq bo'lib hay darrov qo'rquvga tushib ketyapmanda nimaga keldi nimaga keldi bo'lmasa man u bilan qo'l ushlashib yurgan bo'lmasam quchoqlashmagan bo'lsa faqina bir tegaman yo olaman yo olmayman bo'lganda bo'ldi все lekin anovda yer ongidamizku qo'rquv ko'tarildi ha mayli dedim chiqdim so'rashdim keling dedim choy qildim u bu keyin to'yni ustidan chiqib qolibmanda dedi ha endi yurarmidim o'zi shundoq ham 29ga kirdim qari qiz bo'lib ketdim shundoq ham ikkita bolali bo'lib ketdingiz tegamanda yuramanmi shunaqa deb ha deb endi o'zlaricha xafa bo'lganday bo'ldilarda u kishi keyin nima bo'ldi uch kun ham toshkentda bo'laman bo'lmasa to'yingga kelaman dedilar keling to'yga dedim baxt tilab keting dedim baxtli bo'lib ketay dedim keyin to'yimda keldi uzoqda o'tiribdi man erim bilan valislarga tushdim ustimizdan qorlar sochildi ko'pikchalar sochildi maza qilib valislarga tushdik man ichimda jig'illatib ajab bo'libdi kuysin ado bo'lsin anaqa tegaman deganimda qaytmadi potxasidan dedimda maza qilib erimni yelkalariga boshimni qo'yib laylo va majnun bo'lsa kennamga bo'ldi endi bu davrani o'rtasida shu quchoqlashib o'tiraverarkanmi bular debdida bo'ldi endi valisga tushmay o'tiraversin debdida keyin man endi kulgim keladi keyin ketayotganda prezidiumda o'tiribmiz keling kuyov erim oshnalari bilan bo'lib yotdi keyin orqamdan kelib rayhon man ketyapman mayli baxtli bo'l kuyov bola baxtli bo'ling dedi keyin man aytdim endi qo'limdan ushlayaptida shunday qilib baxtli bo'l yurakdan tilayman arziysan san yaxshi qizsan baxtli bo'lishga deyaptida keyin mayli rahmat o'tirsangiz bo'lardi ko'rsa bo'ldi endi anov qilib o'tirmay deb ikkalamiz shu gaplashgan joyimizni aynan kamerada olib montajda qo'yib qo'yganda shu joyda endi nima bo'ldi zang qonun bitta voqea ulanib ketdim o'sha joyda chunki uni man tortib oldim zanjir qonun bilan qo'rquv endi o'shanda ham qo'limdan ushlab man erimga qarab qo'yapman voy keta qolsachi bu nima qiladi hadeb manga baxt tilayman deb ketavermaysan deyapman ichimda ha mayli deyapmanda qo'rquv hissim tortib oldimi tortib olish bilan montajdagi bolalar aynan o'sha joyda badabang qilib ekranga qo'yib turganda bir minut ikki minut ushlab turibdi galstuklar taqqan chiroyli bola kelishgan kostyum shimda endi to'yimizdan keyin bir hafta o'tdim ikki hafta o'tdim videomiz tayyor bo'ldi montajdan keyin endi qaynakalar ovsinlar hamma kelgan er bor endi videoni ko'ryapmiz endi to'yni ko'ryapman keyin bir payt deydi ayni o'rtasidan o'tib o'sha joyga kelayotgan paytida уже manda qo'rquv boshlandi piyolalarni yuvib kelib yuribman kelin voy deyapman qarayapmanda aynan o'sha sahna kelyaptida bizdan oldimizga voy o'lay bu hozir mani qo'limdan ushlab xayrlashadiku o'sha joyni qanday qilsam tez o'tkazib yuborsam mani qaynakalarim turibdi bu kim edi desa bular nima deyman ichim dakur dukur bo'lib ketdi choynak piyola u bu hech kim ahamiyat qilmay gurung qildiyu aynan erim shunday ko'rib qoldida shunday ko'rdida piyolani olib yotgandim shunday qaradimda ko'z qanday ichimdagi hissiyotni ko'z ko'rsatyaptiku keyin shunday erimga qaradim уже nigohimda qo'rquv bilindi keyin manga shunday qilib qaradida keyin shunday yana u yoqqa qaradida voy tamom bo'ldim dedimda keyin hamma ketgandan keyin aynan mijillab bu kim dedi kim amakimmi o'g'li bu palonchi dedim nimaga dedi san bilan buncha soat gaplashib o'tiribdi dedi
Bu dedim işi palonca oydu işliydi. Prosta kildi tabriklap gitti. Şimdi ne yapayım? Kurka oldum müşküteri. Otamla gittiğimi kaldır kürans mı? Yaplaşas mı? Kimliğini hem gittim ben. Ama kim bu oğlu? Tövbe kıldım. Ama kim bu oğlu? Ben yapıştı ismi. Hadi yapma da. Ana şuna kadar zancir bulan. Kürdizmi kurku. Siz ne malanı tortup geledi zancir konunu bile olup gidi uğradı 10 yıl ötseyem, 5 yıl ötseyem. Vay bu izi sürüldü ya, bu çözüldü ya, bu endi kaynanamam komadı, anı kaynakalarımam komadı. Aynen öşe joyda aylantırıp karayla dedi, kuyludan uçla götürdü, kim bu dedi. Ana şu, bütün korku kıslarım, ana şunu ne kılıp ama, vay bir ay mı, kanca yangi kelinge arazlaşıp yürüdü, joyimizde alohida alohida kılıp. Gördünüz mü? Korku hissi nimalarını zancir bilan olup geladı. Lij bu, ondan vazgeçin. A nima bo'pti? Nimadan qo'rqamiz? Kimni masalan yoshligida sevgi bilmagan? A kimmidir haqqimiz bor-ku? Masalan, aynan shunga tegaman deb biz bilmaymiz-ku, kimmidir yoqtirasiz, sevasiz. Bu qalb, bu ruh, bu ham bir sevgi hissi. U pok bo'lsa, sof bo'lsa. Endi yani nima deymiz? Bu endi o'rganganmiz bu narsani. Nimaligini o'zi juda yaxshi tushunasiz. Xuddi shunday qo'rquv hissini ham ko'tarib yurish, cho'zib yurish, olib yurish bu ham sizni energiyangizni tushirib yuboradi, hissingizni tushirib yuboradi. Shuning uchun zanjir qonunini endi qanaqasiga o'rganamiz? Zanjir qonunini usta, master bo'lib o'rganamiz. Ya'ni raz bor koinotda borliqda doim amal qiladigan qonunlar bormikan? Uni buzishni iloji yo'qmi? O'zgartirishni iloji yo'qmi? Ras davom etadimi? Bo'ldi, demak, pozitivni zanjir qilamiz-da. Pozitiv hissini zanjir qilamiz. Agar ajrim er-xotin urush janjaliga kirib ketsangiz, tamom zanjir qonuni bilan cho'zilib yuraveradi. Bir oy o'tadi, ikki oy o'tadi, arazlashib ketasiz. Urush janjal bo'ladi, o'sha joyda ishlanmaydimi? Sevgi bo'lmadi-da. Baribir arazlashganday qoldi, bir-bir bilan kechirim bo'lmadi, u bo'lmadi, bu bo'lmadi. Orada 20 kun o'tadimi, 2 hafta o'tadimi, yana zanjir qonun bilan yana urush janjal bo'ladi. Chunki o'sha his, o'sha munosabat sevgiga o'tmagan uchun. Sevgiga o'tmaguncha u zanjir qonuni bilan urush janjalda tortib olaverasiz. Va bir kuni agar sizga tushunish va anglash nuri kelsa, o'sha joyda zanjirni tilla zanjirga aylantirib olasiz-da. Ya'ni ana qop-qora zanjirga emas, urush janjal emas, ya'ni sevgidagi izobiliyadagi serobgarlik zanjiriga almashtirib olamiz. Ya'ni oddigina kechirim so'rash, uzr so'rash va sevgida munosabatda bo'lish bo'ldi, shu bilan o'tkazib yuboramiz. Endi masalan, agar siz hali ham 2 yildan beri, 4 yildan beri, 6 yildan beri 6 yil emas, masalan, meni kursdoshlarim orasi 2018, 2014-chi yildan beri ham psixologiyada yurganlar bor-da. Qarang, haligacha zanjir qonuni unda negativ ishlayapti. Chiqib keta olmayapti-ku. Zanjir qonuni negativ. 1 yil o'tgan, 2 yil o'tgan, 4 yil o'tgan, 6 yil o'tgan, 8 yil o'tgan nega chiqa olmayapti? Ya'ni unda zanjir qonuni oddiy tushuntirish bilan aytadigan bo'lsak, teskarisiga ishlayapti. Borliqqa farqi yo'q. Bizdan ketadigan harakat har qanday qonunni o'sha harakat energiya, o'sha his ishlab boradi. Agar bizdan qo'rqmaydigan jasorat, jasurlik, pozitivlik, sevgi hislari ketsa, demak ilohiyotni borliqni qonunlari xuddi o'shanaqasiga ishlab ketadi. Tortishish kuchida ham boylikni, izobiliyani, jasoratni tortib olaverasiz. Aks ettirganda ham hamma, hatto guruhlaringizdagi o'quvchilaringiz sizni aks ettiradi. Mana mandagilar yuzimni aks ettiradi. Mani o'zim gapirayotgan gapi ham, qilayotgan ishi ham qo'rquvlari bormi? Qachondir men ham qo'rquvda edim. O'sha qo'rquvlarimni yashagan edim, yashab o'tgan edim. Demak, u aks ettirish qonuni bilan endi o'sha qo'rquvlarini ichida yashayapti. Hali chiqa olmayapti. Zanjir qonuni bilan qo'rquvni siz qarang, siz 4 yildan beri, 6 yildan beri sudrab kelyapsiz. Ano lag'monday cho'zib, zanjirday aylantirib, bir-biriga ulab-ulab tortib kelyapsiz. Raz, shunday ekan, demak borliqda qonunlar ishlar ekan, qonunlar birinchi bo'lar ekan, hammasini o'zgartiramiz. Hammasini tortishish kuchini ham pozitiv qilamiz,
aks ettirishda ham pozitiv balansni sevgida ushlaymiz. Harakatni pozitiv harakat berish kerak. Hismi, his qilishmi? His qilishni qonunga tushirgan tushiradigan bo'lsak, energiya qonuniga to'g'ri keladi hissimiz. Energiya qanaqa energiya bor? Energiya bor, negativ energiya bor. Pozitiv energiya bor. Suruvchi energiya bor, beruvchi energiya bor. Energiyalar ham har xil. Kimmidir avrasiga borsangiz, zanjir qonuni bilan uni avrasida pacho bo'lib qolasiz. Kasal bo'lib qolasiz, og'ir bo'lib qolasiz. Zanjir qonuni bilan undagi og'ir avrasi sizga o'tadi. Zanjir qonuni farqi yo'q. Koinotning qonuni unaqasi ham, bunaqasi ham ishlab ketaveradi. Faqat ongli psixologiyani o'rganishimizning nimasi yaxshi? Biz shu paytgacha ongsiz yashar edik. Endi ongli yashashga o'tyapmiz. Ongli yashashda biz endi qonunlarni bilib oldik. Qonunlarni bilib olgandan keyin hech ham biz ongsizlarcha negativlarni ichida yashamaymizda, pozitivlarni ichida yashaymiz. Ongli, ongli, ongli. Endi bilib turasiz. Ha? Hamma qonun, hali men sizga o'tsam, yo o'zim bilsam bir 300 tasini bilarman bu borliq qonunlarni. A bu 200 tadir, 300 tadir buni nimasi yo'q. Ketaveradi, ketaveradi zanjir qonuni bilan. Qonunlar ko'p, lekin men bilganimcha anglaganimni beraveraman sizga. Qolganini yana bitta zanjir qonuni bilan qonunni bittasini o'tib bo'lsak, miyamizdan chiqadi bittasi, ikkinchisi keladi. İkincisi kelsa, uchinchisi keladi. Avtomatik ilohiy xabardorlik bilan bizga balki bu qonunlarni o'rganishimiz 100 tagacha oboramiz. Cheksizlikda bizda chegara ongi yo'q bizda. Ketaveramiz, xudoning kuni ko'p, vaqti ko'p. O'taveraman, o'taveramiz, o'rganaveramiz. Ana 4G ko'rindi. Demak, 4G ga o'tdimiz, o'rtoqlar. 4G keldi. O'shaning uchun ko'rdingizmi? Demak, koinotga borliqqa farqi yo'qmi? Demak, biz qonunlarni endi bunaqasi yuruvdi-ku, yer ongiga, voqea ongiga negativga ketayotuvda, endi biz qonunni bu yoqqa emas, bu yoqqa buramiz. Yo'lini o'zgartiramiz. Ya'ni hisni o'zgartiramiz, boshqaruvni o'zgartiramiz. Agar tanlov qonunini aytayapman, tanlayapsiz shu yerda ham. Qarang, zanjir qonunida tanlov qonuni ham ishlaydi. Bu qonunda bitta paytda hammasi g'uj-g'uji bo'lib bitta paytda ishlaydi. Bitta vaziyatni ko'rsangiz, unda zanjir qonuni ham bor, tortishish ham bor, vizualizatsiyasi ham bor, tan to'lov hammasi bor o'shani ichida. Va shu yerda zanjir qonunida mana tanlov qonunini ishlatasiz. Yo o'sha qo'rquvni ichida yashab yuravering, zanjirday dum bo'lib, ongni tortib yuraveradi. Yo bo'lmasa tanlov qonuni bilan qo'rquv bilan yuzlashib yashab o'tasizda, endi qo'rqmaslikka o'tib olasiz. Bundan bunisiga o'tib olasiz. Tanlov qonunini ishlatyapsiz zanjirda. Yo shuni olib yuraverasiz, yo shu joyda ishlab ketasiz. Shuning uchun ham qonunlarni aniq-aniq zo'r o'ylashimiz kerak. Mana bir qizim bilan ishlayapman. Endi sevgi berishni boshlayapmiz. Ya'ni bolalarni urardi, ovsinlar bilan yaxshi emasdi, kelinlar bilan yaxshi emasdi. Endi anglagandan keyin endi sevgiga o'tyapti. Yozuvradi menga. Rayhon opa, buni ham sevaymi? Ha, hammani sevamiz. Choynak piyonani ham sev, uyini ham sev, sevish kerak emas. Zanjir shu koinot qonda sevish kerak ekan, nimasi qiyin shu sevishdi. Sevaylik, qo'yaylik, bo'ldida endi. Yuramizmi kechirmay, nafratda, xafagarchilikda. Ko'rdingizmi, ana shunaqa o'tib oldi. Avtomat bo'lib ketdi ongim. Sevish kerakmi, sekunda sevib tashlayman. Kechirish kerakmi? Shu darajada tabiiylashdimki, so'xtamasdan shu darajaga borib qoldi. Ong men uchun umuman muammo emas. Endi o'zingizda muammomi? Kechira olmayapsizmi? Endi men bilan taqqoslangda. Men hozirgina aytayapman, kechirish kerakmi? Yuziga aytaman borib. Ey, 100 marta sen ham o'zimni ham kechirdim. Bo'ldi. Men bilib oldim-da borliq qonunlarini. Ye, kechirmay yurish kimga? Mani izabilam yopilsa, tuysig'im yopilsa, zanjir qonun bilan uni nima qilib dum qilib sudraylab yurman. Hozir va shu yerda kechiraman, hozir va shu yerda trillion marta kechiraman. Agar shu trillioncha kechirishdi, shuncha sevish kerakmi? Milliard marta sevib tashlayman. Ol, ana to'lib tosh. Mehr kerakmi? Ol. Ana shunaqa bo'lib qoldi miyam. Shunaqa bo'lib qoldi. O'rtoqlar, sevib tashlanglar, anu kechirib tashlanglar. Farqi yo'q. Mana bitta dugonam Amerikadan keldi dedim-ku, ko'rishdi-ga. U hali nariga ongda-da,
Anıma mültilab, anun dem etmedi ki yığılab bir yaptı da oldingi zancir konunu mangi keli yaptı da. Endi qara, agar oldingi 10 gün bölgende edi, bupti yığılama, mayli, anıqa keçirme, sana hapa qigen büysem, mayli kuy yığılama derdim ha. Endi borlu konularını bile oldum da zor kılıp, maşınakı ötürdüm bez bölüm. E, mangi qara dedim, ana o dedim, san hazır dedim, jabırdiyde 10 gege kırıp yoksan dedim. Özini jabırdiyde kılma dedim. Senge man, yığlamayım anam, anu yup atmayım anam, hiç narsa kımayım. Ayıbdor emas man dedim. Üşe vaziyet kereye boyan, üşe pette şun üçün şuna kutatmayım. Senem keçirgen mi, özümem keçirgen mi, unem keçirgen mi? Haa, manı keçir borgen mi? Eğer dedim, senge şu pebisiz, sudrayla yürür. Yığlıysam, sıktıysam, uu canı var, vokaya gip, 6 yıl böyle yaptı. 2018 yılki yaptı, bana bir ay oldun, aytım mange yığla yaptı da. Zancir konunu 6 yıldan beri 10 gide olup yürüptü. Ama anam olup yürüdüm de törgü. Fakat 2 yıl böldü olup taşa gendim ya. 2020 yıldan beri. Bunlar sana bile o gendimden ki. Bana ait de yapma. Ne de yaptı? O kızam anıları gidi gönamızam senden hapa de yaptı. Ben gendim ha dedim. Bizlerce. Hapa bülsen dedim. O hapa gerçilik sende dedim. Sen kötü arayıpsan o kötü arayıpsan. Bana mas dedim. Koklasayın menge okşap utva dedim. Keçiri var, unutu var, böldü. Koklasa güden o kalla, o ruh, o insanı ki, mani ki emas, man bütünle boşka olamda yaşayapman hazır dedim. Manı ongimde, manı ruhumda, unaka narsalagi joy umuman komadı. Hazır ki yangi bilimler kelip, ütürü organlarda surup surup yıktı vardı da, çıkar vardı. Umuman hamma korkmaslik. İzabilya, bezlerce yayrap ötürü oğayan da hazır onlar. Üşansın bana bir malol ötürü oğayıp sizge yapıp uğraman da. Ötürü on gün şuna kalıp kaldı. Şuna kalıp ötürü oğaldım. Rahat borluk konuları şuna kalıp değilim. Ben mağına kasıge işlesin de. Düşün değil ama kim düşündü ben nema demokçu bu yanım ötürü oğlan? Ha siz doğru çıka yapırmakçı siz yapırın. Zancir konumla energi öt yaptı silege. Şu opa şu künge şu halatke kipti mi? Şu nüma kısa bizden kıp git uğramı. Zancir konumunu kılı uğrayın. Hiç narsa yok atmayız. Gülle genden gülleysiniz, yaşına genden yaşlıysınız. Umuma anaka bilmez. Sit oraya yapırın mikrofonunuz açıldı. Reyhan apa ama boya ortada iştim de. Boşun önce iştmadan bir orada çıkıp gittim de. Lekin mana shu hamma aytganlaringiz to'g'ri kelyapti. Mana qo'rquvlarim hammasi chilib ketdi. Ana, zo'rda yi angladimmi? Chunki o'zingizlar tushunib oldingizlar. Anglagan joyda blok yechiladi. Ip chiganlanib yotgan ip yechiladi, o'rtoqlar. O'sha quyosh chiganligi bor deydi. Mana shu joyda o'sha qalbdagi tagida 3-chi chakra bor. 3-chi chakra bilan 4-chi chakraning o'rtasida eng anu yaramaz narsa bor, quyosh chiganligi bor. Ya'ni yer tortadi, ana 3-chi chakraga ilohiyot tortib ketdi, ilohiyot tepaga tortadi o'z deb. Yer yo'q pastga deydi. O'sha chiganlikni yetsangiz, bo'ldi, yuqoriga qarab o'sib ketasiz. Qalbdan 5ga, 5dan 6ga, 6dan 7ga. Ya'ni bu yerda mana parapsixologiya deb agar mijoz anglasa deyiladi. Anglagan joyda tuzuq yechiladi, qo'yib yuboradi deydi. Angladingizmi? Bo'ldi. Qo'rquv ketdi deydiz. Angladingiz-da, tushundingiz-da. Chunki o'zbekcha aytyapman. O'ta juqcha jangari oddiy qilib chaynab ezib aytyapman-da. Endi buni ham tushunmasangiz bo'lmaydi-da. Tushundingiz, ko'rdingizmi? Tushungan zohotingiz qo'yib yuboryapti-da. O'rtoqlar tushungan zohotlaringiz qo'yib yuboradi. Sizlar bilib olinglar borliq qonunlar bilan qanaqa ishlashdi. O'ynash kerak emas u bilan. Ha, o'ynaganda ham yaxshi o'ynaylar. Ko'pda u otyapti bizga, biz unga otyapmiz. Agar u otgan ko'pda ushlamasangiz, yiqilasiz. Biz ham unga otamiz, u bizga otadi. Ana shundoq bordi keldi o'ynaymiz-da, zanjir bo'lib o'ynaveramiz. O'shaning uchun unga farqi yo'q. Borliq koinot biz aytamiz, manda unaqa hislat yo'q. Mana shundan qisgan, mana bu deydi.
artist zor yaşaydı. Qo'shiq aytib o'radi. Hamma qo'rquv yo'q mana shu artistlarda, xonandalarda. Sevinch mumin va musiqa bo'ldi deguncha otilib chiqib ketadi sahnaga. O'zim aytgan intervyuda musiqa bo'ldi, men o'zimni bilmayman deydi. O'sha paytda lekin o'zi 4-chi qiz ekan suhbatlarda. Lekin musiqa bo'lganda umuman unutib o'radi hamma narsa. Shunaqa o'ynaydi o'zi bilan. Mana Yulduz Usmon va gapiradi ham, o'ynaydi ham, qiqir-qiqir kuladi ham. Qo'rquv ongi yo'q ularda. Chegara yo'q. Chegara ongi bo'lmasa, qo'rquv ongi bo'lmagan insongina izobiliyaga chiqadi. Shular izobiliya-ku. Dang'illama uylar, inomarkalar, sayohat ketida sayohat. Ha, kisati, sayohat ham zanjir qonuni. Bitta sayohatda ikkinchisi tortib oladi. Mana, meni uyimda kvartirantim bor edi. Javohir 1 yil 2 oymi turdi. O'tgan kuni aytibdi, "Opa, Amerikaga viza oldim, tabriklang" deyapti. "Ha", dedim. "Ko'rdingmi?" dedim. "Sayohatchining uyida turganing uchun mana energiyam o'tganda shu bo'laga. Chunki men uyimga, kvartiraga qo'yayotganimda uyimda to'la ana milliarder erkaklarim rasmiy edi. Elon Musk bordi, u bola men bilan olib tashlama dedim. Bular senga energiya beradi. Milliarderlikka chiqib ketasan. Buni kim ta? Yo'q, tani bu Steve Jobs dedim. Mana bu Elon Musk, mana Bill Gates, bu u, bu deb tanitdim-da, keyin deb angladi-da. Ana shu viza oldi, mana bugun uchib ketdi. Zanjir qonuni. Chunki mana eng ko'p vizualizatsiya qilganim chet el pullar qilib energiyam tarqalganda uyimga o'sha energiyani ichida yashagan bu bola va avtomatik energiya kirgan bunga. Qanaq qilib shunaqa zamonda osonmasda Amerika vizasini olish. Uchib ketdi bugun. Men aytdim, borgandan keyin menga hello deb anaqa jo'natib yubor video. Guruhimga qo'yaman. Odamlar ham mana anaqasini ochsin, chegara ongini ochsin. Amerikaga ham borish mumkin, onga ruxsat bersa. Marsga chiqish mumkin, onga ruxsat bersa deyapman-da. Ko'rdingizmi? Bu ham zanjir qonuni. Hozir meni darsimni eshitganingizdan keyin va hozir eshitayotganingizda zanjir qonuni bilan sizga o'tyapti energiyam. Ko'p-ko'p eshiting, ko'p-ko'p. Agar qo'rquv kelaverdimi, shunda yoqingda iloji boricha mana YouTube'ga qo'yib men tashlayman. Ko'zlarimga qarang, gaplarimga qarang, yuzimga qarang. Nimadan qo'rqayapsiz? Bos gazni. Deymonda, "Voh" deysiz, qo'rquv ketadi-da. Bo'ldi. Hozir boshlayman deysiz. Faqat o'sha gapni eshitgan zohoti boshlab yuboring. Bo'lmasa pafis ketadi. Yana matritsa sizni tortib ketadi. Yana anaqaga tushib qolasiz, qo'rquv keladi, atrofingizdan bichir-bichir gaplar. Ya'ni men bugungi natijamga nimaga erishyapman? Bog'liq emasman atrofimdagilarga. Agar atrofimdagilarga bog'liq bo'lsam, uni qilma, buni qilma deydi, bo'ldi, o'raman, qilmay. Hammadan uzilaman deb o'zim bilan qolaman. Mana shu kallaga nima kelsa shuni qilaman. Ana shunda cheksizlik, chegarasizlik, qadam qo'yish, qo'rqmaslik va meni gapimni eshitib o'tgan paytingizda bitta kursni darsingizni boshlasizdan oldin bitta eshitingda motivatsiya, energiya oling, zanjir qonuni bilan o'zingizga o'tkazingda keyin o'sha pafisda boshlab yuborasiz. Men ba'zi meditatsiyalarimni Safiriyadan ruhlanib qilganman. Chunki o'shada shu darajada ruhlanganman. Masalan, ana nima eski ongni otish. Shunaqa bitta meditatsiyasini eshitganimdan keyin shunaqa qo'zg'alib ketdi-da, o'sha kunni o'zida berdim-da, pafis bor edi, energiya bor edi. Kelgan zohotida berdim. Ana u zo'r chiqadi, zo'r yeydi. O'sha tabiiy ketadi-da. O'shanaqa pafis bo'ladiki, ya'ni pafis degan o'sha energiyani ichidasiz, o'sha energiyani ichiga uyg'unlashgansiz, silyaniya bo'lgansiz, o'sha joyda qilishingiz kerak. O'sha paytda qilmasangiz, energiya yetmaydi sizga va qilolmaysiz, o'shani qadamni bosolmaysiz, bitta qadamni o'tolmaysiz va o'tolmaganingizdan keyin nima deysiz? Kimdir gapiradi, u biladi, keyin anaqa o'tolmasa yana tushib qoladi matritsaga. Keyin nima deydi? Mana shuni gap bilan qiluvdim deydi. Ma'munaqa savol berdi, javob bera olmadim dedi. Ya'ni nima qiladi? O'sha joyda ayblash ongiga o'tib ketaveradi. Bo'ldi, zanjir qonuni bilan pastga ketaveradi. Pastki qatlamga, pastki onglarga ketib qolaveradi. Zanjir qonuni bilan yo'q, pafisda bering. Yana o'zingizga bitta kod qilib oling, masalan. Kod degani sizga doim ishlaydigan bitta ilm. Demak, shundan energiya olyapsizmi? Shu sizga zo'r energiya beryaptimi? Aynan o'shani eshitgan joyingizda
o'sha ishni qilingda chiqib keting. Keyingi safar yana o'sha ishni qilmoqchi bo'lsangiz, o'shandan oldin yana bitta eshitingda yana o'sha ishni qilib yuboring. Yana ana shunday qilib-qilib qo'rquv onglarini etapma-etap yashab o'tib, yengib, o'tirib chiqib ketasiz. Bo'lmasa, 3-chi o'lcham ongida qolaverasiz. Izabilaga chiqa olmaysiz, o'rtahol bo'lib qolaverasiz. Ya'ni nima deydi? O'zingizni namoyish qila olmaysiz. Tushundingizmi? Hozir Sitora anglagani uchun qo'rquvlarim ketdi. Anglagandan keyin bo'ldi, qo'rquv ketadi. Qo'rquv sizni qo'yvardi. Yo'q. O'shaning uchun illyuziya deyiladi-da bu narsalar. Illyuziya o'zi ushlab ko'rsangiz ham yo'q u. Sarob degani u. Sarob deydi, illyuziya deydi, ko'pchilik tushunmasligi ham mumkin-da. Ya'ni yo'q, yo'qlikka ketdi u. Qo'rquv bor edi boya Sitorada. Endi bu gaplardan keyin qo'rquv g'oyib bo'ldi-yu, ya'ni illyuziyalashdi. Saroblashdi, yo'qlikka ketdi, bo'ldi. Agar bu yana o'zini ustida ishlab turmasa, u qo'rquvlar yana kelishi mumkin. Yana bijir-bijir qilib atroflarda kelaveradi, uni yana anaqaga aurasiga kirib oladi. O'sha paytda nima qilamiz? Yana bilim olamiz. Yana bilim olib, yana bitta o'samiz. Yana qo'rquv kelaversa, yana bitta ilm olamiz, yana o'samiz. Ana shunday qilib doimiy ravishda hozir ham o'qiyman, o'rganaman, ishlayman, hamma narsa qilaman, chunki to'xtab qolmayman. Shuning uchun ham qo'rquvlar hatto kletkamgacha tozalanyapti, hujayramgacha, qon tomirni ichidagi qonimni tarkibigacha kirib tozalanib, ana u qo'rquvlar shunday chiqib ketdi. Butunlay menda hozir butun tanamdagi qon tomirlar, hujayralar, kletkalarni ichida butunlay almashish bo'lyapti. Ya'ni qo'rqmaslik, cheksizlik, intilish, to'xtamaslik bo'ldi. Ketaveradi. Bu yoqda endi nima yo'q. Chunki men eng zo'r borliq qonunlarini bilib oldim va buni zo'r tushundim. Zo'r anglaganim uchun har kuni bir ish qilamanmi? Risk borliq qonunlari keladi. Biroz pafis tushirdim, riskni almashtirib olamanda. Ha, yana matrisa tortadi-da. Matrisa tortadi, yer o'ngi tortadi, yana chiqib olaman. Yana tortmoqchi bo'ladi, yana chiqib olaman. Chunki qonunlarni bilib oldim. Qonun unaqasiga ham ishlaydi, bunaqasiga ham ishlaydi. Shuning uchun agar urush janjaldamisiz, qaynana kelin er mojarosidamisiz, ajrimdamisiz, qarzdorlikdamisiz, kreditdamisiz, qo'rquvdamisiz, demakki sizda zanjir qonunini pastkisi, negativi ishlayotgan bo'ladi sizda. Shuni siz almashtirasiz bunisiga. Kim qanday tushundi bugungi darsni meni? Bugungi darsda meni? Xo'p, yana sizlarga nima misol keltirishim mumkin? Mana, mayli, yana misol keltiraveray. Green karta degan narsa chiqdi. Mana o'tgan kuni endi nima kvartirandim uchib ketgani uchun esimga tushib qoldi-da. Green karta bilasiz, ko'proq samarqandliklar yutadi. Amerikaga, ya'ni 10 yillik vid na jitelstvo degani, propiska degani. Va hech qanaqa problemasiz elchixona viza bosib beradi. Semeni o'ynagan bo'lsa, endi shu eng birinchi 1990-91 yillarda SSR parchalangandan keyin bizni O'zbekistondagi Buxoro yahudiylari, Samarqand, Buxoroda yashaydiganlar, ular narsalarni sotib Amerikaga ketdi. U yerda ko'proq Samarqand, Buxoroda bilasiz, tojik tilida gaplashiladi va ko'proq shu nima aka-uka xalqam deyiladi-da va zo'r o'rtoqlari, oshna og'aynilar o'sha Buxoro yahudiylari Samarqand, Buxorolik, Samarqandliklarga qanday qilib kelish mumkin, nimalar qilish mumkin va green karta degan narsa bor ekan degan narsani aytgan, zanjir qonuni va bular eshitgandan keyin bunaqa qilasan degan va ular nima qilar ekan, har yili 3-oktyabrdan 3-noyabrgacha bir oylik nima deydi, appointmentmi, bir narsa deydi, anketa to'ldiriladi, oilaviy. Uni ham 100 mingga ham qanchagadir bolalar to'ldirib beradi. Ingliz tilini bilgan, kompyuter, IT'ni bilgan bolalar va o'shanga xizmat haqqi oladi-da, ular to'ldirib beradi va mayda qaysidir chislasida javob chiqadi. Yutding yoki yutmading degan. Endi o'sha narsa bitta odamdan butun Samarqandga tarqaldi, Samarqanddan O'zbekistonga tarqaldi.
bizden oldun bütün dünyaya tarqalgan. Rossiya-yu yana boshqa-boshqa mamlakatlarga ketadi. Faqat Yevropada rivojlangan davlatlarga emas, rivojlanmagan davlatlar uchun green karta. A va nima bo'ldi? Zanjir qonuni bilan undan bu eshitdi, bundan bu eshitdi, u qildi, bu qildida ani qarabsizki, eng ko'p yutadiganlar samarqandliklar. Ya'ni ular buni ichiga kirib olsa qanday qilib yutish mumkin? Qanday qilsa ketish mumkin? Zanjir qonuni ishlaydi. Masalan, fizika tilida zanjir qonuni tushuntiradigan bo'lsam, atir sepasiz, atir sepganingizdan keyin u kvartirangizni u burchagiga o'tirgan odamga hidi boradi, qanaqa atir sepding deydi. Ya'ni bizga ko'rinmas molekulalar bor atrofimizda, zarrachalar. Ana shu hid sprey chiqqan narsa molekuladan molekulaga urilib zanjir qonuni bilan va qaysidir lahzada daqiqada u uyni narigi tarafda burchagida o'tirgan odamga yo ostanovkada o'tirsangiz ham kimdir atir sepsa kimdir atir sepdi deyim molekulachalar orqali zanjir qonuni bilan yetib boradi, ishlaydi. Bu fizika tilida aytiladi, fizika o'rganadi bu narsani. Va masalan telefonimiz zaryadkasi tugab qolsa zaryadkaga qo'yamiz zanjir qonuni bilan. Ana shu zanjir qonuni nimada fizikada bu prikol nimasi ham bu. Ano darsi shu darsda o'tganda xirin-xirin kulganmiz. Eslaysiz ham 7-8 sinflarda. Va zanjir qonuni orqali elektrik telefoningizga o'tkazib beradi zaryadkani. Keyin yana zanjir qonuni, men endi fizika tilidagilarni tushuntirib beryapman. Chiq etib svetni yoqasiz, zanjir qonuni bilan ulanganda bunaqasiga keladi. Va mana qarang, zanjir qonuni bilan ikkita bulut bir-biriga uriladi. Urilgan joyda zanjirda o'sha joyda yomg'ir qor yog'adi va o'shalarni natijasida yerga ham keladi. O'sha tomchilar, suvlar, hamma narsa. Xuddi shunday zanjir qonuni bilan ruhiyatimiz ilohiyotdan ilmlarni olib beradi. Zanjir qonuni bilan g'oyalar keladi yuqoridan. Ya'ni iPhone yaratish, yangi fashion modellar yaratish, yangi texnologiyalar, mana yangi galaktikalarni, sayyoralarni kashf etish, texnologiyalarni yaratish hammasi zanjir qonuni. Birinchi sinfni bitirgan ikkiga o'tadi zanjir qonuni bilan, undan pastga birinchi sinfga boradi. Hamma joyda zanjir qonuni bor, o'rtoqlar, hamma joyda. Tuproqdan ham topasiz, bargdan ham topasiz, hayvondan ham topasiz, jonzotdan, parazitlardan ham topasiz, odamdan ham, vaziyatlar, hislar, muammolardan ham topasiz. Hamma joyda zanjir qonuni bor. Ha, gapirmoqchisiz, gapiring Sitora. Assalomu alaykum. Ha, Mahliyo, gapiring. Yaxshimisiz? Yana mana ro'yxatdan. Antenna yaxshi emas, antenna. Ha, antenna yaxshi emas, biz eshitmayapmiz. Mana Mahliyoni profiliga ham nima qo'yilgan ekan? 8 ko'ndalang desa, zanjir qo'yilgan. Rayhon opa, eshityapsizmi? Eshityapsizmi? Ha, endi keldi, gapiring. Unda ota-onamning uyiga borsam, qizlik uyimga borsam, ularning energetikasiga ulanib, chastotalarim tushib ketadi. Zanjir qonuni ko'rdingizmi? Aha. Ularning umuman psixologiyadan xabari yo'q ota-onamning. Aha. Qanday qilib uzilsam bo'ladi? Uyga kelganimdan keyin ham ancha vaqtgacha chastotalarim tushib, yomon bo'lib. Siz turmushga chiqqan alohida yashaysizmi? A, Mahliyo, alohida yashaysizmi? Turmushga chiqqanmisiz? Ha, turmushga chiqqanman. Alohida yashayman. Kunda bir borasiz. Ota-onangizga necha kunda bir borasiz? Bir oyda bir. Masalan, men nima desam bo'ladi? 6 oylab ham bormayman. O'zlari telefon qilishadi. O'zlari keladi. Kelsa ham men bizani oilada ham bitta mamam psixologiya, ikkinchi ham. Hech kim yo'q. Aytaman-ku,
ular kela ha ilohiyot qanaqa deydi. U deydi nimalar bo'lyapti, u bu deydi. Narigi uyda o'zlarini o'zlari bijir-bijir gaplashadi, men ularni oldi o'tirmayman. Ularni men o'rgatganman shu narsaga. Ya'ni meni darsim bo'laveradi. Men gapiraman, o'zim bir ishimni qilaman, ular o'zlari kelib, o'zlari kelib ketaveradi. Onam kelsa, menikida turarlar, opamnikida turarlar. Faqat ularni ko'rishga boramanda, o'shatga borganimda ham bir-bir ko'rishib gapiramanda, gapni qulog'im olmaydi. Ya'ni shu darajada bo'lganki, o'shanaqalar quloqimga kirmaydigan bo'lib qopti. Yo televizor ko'rishadimi, yo biron-bir g'ibbat bilan boshqa bilan men yo nariga uyga o'tib olamanda, cho'zilib olib, darslarimni eshitaman, bir 10-15 minut o'tiramanda, yoki umuman bormayman. U o'zim hal qilaman uni. Borsam ham, bormasam ham xafa bo'lishmaydi. Gaplardan chiqib ketsam ham xafa bo'lishmaydi, chunki hammasiga ana tushuntirib qo'yganman. Psixologiyada men vibratsiya tushirib yuborasizlar. Gapirma, g'ibat qilma, bu qilma, nimaga serial ko'rasiz? Men ya'ni o'zimni o'tkazaman. Ana zug'umimni o'tkazasan deydik-ku, o'shani o'tkazaman. Obbo, bezor qilasan-da kelsang shunday deydik. Nima bo'ladi-ki, yuzlari meni qo'yadi-da, keyin tinch qo'yadi. Kelsa deydi bizaga, yo televizor qo'ydirmaydi, yo gaplashtirmaydi. Undan ko'ra chaqirmay qo'ya qolaylik deydi. Men mana shunaqa qilib o'tkazaman-da. O'shaning uchun umuman avram shunaqangi kuchayib ketdi-ki, ularniki kirmaydigan bo'ldi. Ya'ni ularni men bosib yuboryapman-da hozir. Ularga meniki o'tib ketyapti. Ya'ni ularda ham to'xtang, siz bitta raskopka qilib qo'ying. Qanaqa bo'ldi raskopkadan keyin? Dada, davay yoting bitta raskopka qiling. Ona bitta yoting raskopka qiling. U bo'ldi, bu qo'ysang-chi, u bo'ldi. Jim turing. Deyman, mazza qilasiz. U bo'ladi, bu bo'ladi. An shunaqa qilib o'zimnikini ularga o'tkazyapman. Sizda nima bo'lyapti? Sizda nima deydi? Aura biroz zaiflik qilyapti. Zayıflik qilayotgani uchun ulardagi sizga o'tibdi, siz o'zingiz bilan zanjir qonuni orqali bilan ulardagini o'zingiz bilan sudrab olib kelyapsiz. Bu sizga ham anaqangizga kelyapti. Borganingizda endi ongli ravishda bunaqa deng. Bir oyda bir boraman, ozgina o'tiraman. Ona, onajon, men hozir ko'p kela olmasam, siz bilan gaplasha olmasam, xafa bo'lmang. Men hozir rivojdaman. Aytavering. Kulsa kulaversa, nima qildi kulsa? Kim ko'rib o'tiribdi kulsa masalan? Kulsa onangiz kuladi. Kulsa kulaversa yaxshi-ku. O'shani yengib o'tasiz. Mana bitta bosqichdan o'tasiz. Kulaversa, kulsa nima bo'pti? Ha, xafa bo'lib qolaman. Xafa bo'lma. Xafa bo'lsang nima bo'lib qoladi? Ha, siqilib qolaman. Ko'rdingizmi? Zanjir qonuni bilan xafa bo'laman, siqilaman, o'ylab yuraman, miyam go'rlan. Bunaqa qilib yurmasdan bo'ldi. Uni nima qilish kerak? Ya'ni ularga o'tkazing. Endi o'tkazing deganimda ha deb energiya sarflar, shalpayib qolmang. Ular energiya suruvchilar. Ya'ni batar anaqa bo'lib qoladi. O'zingizga olmang. O'sha gap, o'sha joy o'sha yerda qolsin. O'zingizga o'zingiz motivatsiya bering. Men bodriyman, vibratsiyam yaxshi, chastotam ham tushgan yo'q. Hammasi yaxshi. Faqatgina sevgida kelib, ana shu joyda ham sevgida qarasangiz, mayli nima bo'libdi o'shalar psixologiyani eshitmagan bo'lsa. Biz ham qachonlardir eshitmagan edik-ku. Biz ham qachonlardik o'sha ongda yurgan edik-ku. Ularga endi solishtirish ongida qaramaymiz. Ular ham o'zini darsini yashab o'tayotgan ruhlar. Ular ham bir kun o'tadi, qachondir o'tadi, qachondir eshitadi. Mayli o'sha qachondir bo'lsa o'shanda bo'lversin. Lekin biz o'sishda davom etaveramiz. Ana shunaqa ongli ravishda ularga onam, otam, qaynanam deb qaramang. U ham bitta rivojga kelgan ruh. Ana shunda osonroq his qilasiz. Hozircha masalan men Facebookda Kate Middleton bor. Ana nima oti nima edi? Mana Angliya qirolichalari. O'shalarni kimla chiqib qolsa ham bu ruh ancha yashab tajribasi oshgani uchun bu safar kelganda malika bo'ldi bu. Bu o'shaning uchun qirolicha bo'ldi. Bu ularga bilasizmi o'sha kimdir hasad bilan qarashi mumkin-da. Bular mazza qirollikda yashaydi malika. Bu onglardan davno chiqib ketdi. Ya'ni bu qachonlardir o'tgan, chunki ular ham rivojlangan ruhlar deb ruh deb qarayman-da. O'shanday qarasangiz vibratsiya chastotalar umuman tushmaydi. Joy-joyda bo'ladi. Balans qonuni bilan ushlab turasiz chastota vibratsiyalaringizni. Umuman tushmasin. Tushuntira oldimmi? Tushun oldingizmi? Tushundim, rahmat Rayhon opa. Aha, davay gazni bosing. Yana kimda qanaqa savollar bor? O, profilga chiqib ketding Mahliyonim. Mana shundoq kelib yotibdi. Chastotalar, vibratsiyalar 8 dik. Gapiringlar, yana kimda nima gap? Ishlaringizni qilmasin, savollar berib yubormaysizlar, o'rtoqlar. Xo'p. Yana bitta narsa. Ayxon savolim bor edi.
Zanjir qonuni shu ismdan chiqmasin mana. Men yanvar oyida xudoy guruhimni ochdim. Malaka oshirish guruhidagi qizlarga tashadim. Unga tashadim, bunga tashadim. Qarang, zanjir qonuni qanaqa ishlayapti. Endi men qanaqa ishlatyapman? O'zimni namoyish qilish, o'zimni ko'rsatish, realizatsiya qilish bilimlarimni ongini ichida emas, uni tashqariga chiqarib, realizatsiya amalga oshirish uchun men nima qilyapman? Zanjir qonunini ishlatyapman. Unga ham tashlayapman, bunga ham, bunga ham, bunga ham, bunga ham tashlayapman. Qarabsizki, 200 dan oshiq odam yig'ildi. Zanjir qonuni bilan kanaldan kanalga o'tish, undan bunga o'tish. Ko'rdingizmi? Zanjir qonuni bilan kanaldan kanalga o'tib yuraveramiz. Bu ham zanjir qonuni. A, endi zanjir qonuni sizda qanaqa ishlayapti? O'zini ko'rsata olmayotganlarda. Ya'ni unga bunga tashamayapsiz. Ya'ni sizda zanjir qonuni bor. Zanjir qonuni negativchasiga ishlab yotibdi. Qo'rquvda, o'zini ko'rsata olmaslikda, namoyish qila olmaslikda qonuni sizda. Faqat u teskarisiga pas vibratsiyada sizni ishlatib yotdi. Zanjir qonunini rivojlanganini ilohiyot anaqasida pozitivda ishlatsangiz, demak u unaqasiga ishlab ketadi. Koinotga farqi yo'q. Koinotda bu Aishvarya Ray ekan, bu prezident ekan, bu Di ekan, bu Safiri ekan, bu Mahliyo, bu Sitora deb o'tirmaydi. Faqat bizdan ketayotgan his energiya muhim u yoqqa. Kimdan qanaqa energiya ketayotgan bo'lsa, xuddi shunaqasiga unga qaytadi. O'shunaqasiga qaytadi. Shuning uchun zanjir qonuni bilan xuddi shunaqasiga qaytadi. Qanaqa ketyapti, shunaqa keladi. Qanaqa ketyapti, shunaqa keladi. Ketmayaptimi, demak kelmaydi. Arqa pastda yuraveradi shunaqa bo'lib. Ketmayaptidi, o'ta olmayapti, chiqa olmayapti. His slabiy, zaif ya'ni. Zaif, slabiy, ojiz. Ya'ni uni ojiz qilgan nima? Qo'rquv. Hislar, xafagarchilik, o'zini ko'rsata olmaslik, namoyish qila olmaslik, ana shu hislar ojiz qilyapti. Ojiz hisda nima bo'lmaydi? Yuqoriga ketmaydi his. O'z sizga ana kuni aytdim-ku, ana hajga ketayotgan kishini pasporti qolib ketganda qanaqa his ketdi aeroportda u kishidan? Moshni his ketdi. Butunlay ishonch, butun bijir-bijir bo'lib ketdi. Ana moshni ketgan hisdan zanjir qonuni bilan moshni atvet keldi. Koinotda reyslarni to'xtatib tashadi koinot. Mana sizga zanjir qonuni qanaqa zo'r ishlaydi. Tortishish qon ich kuchi ham bor ichida, vizualizatsiya ham bor, aks ettirish qalbini, ongini ichini tashqarida aks etyapti. Tanlov qilyapti, ongsizlarcha tanlov qonuni ham bor, zanjir qonuni ham bor, hammasi bor shuni ichida. Faqat nima edi? His moshni edi, energiya zo'r edi, kasalmasida, ojizmasida kuchli edi. Ey xudo, nimaga qolib ketdi pasportim, bir narsa qilsang bo'lardi-ku, dedi zanjir qonuni bilan ketdi tepaga. Tepadan zo'r bo'lib shu qaltiratib tashladi u his. Koinotni qaltiratib tashladi va 4 soatga samolyotlar to'xtadi, reyslar to'xtadi. Uni hissi tepada to'palang shamollarni qo'zg'atdi. Ko'ryapsizmi, koinotga nima muhim? Unga farqi yo'q, cholmi, bolami, kampirmi, ayolmi, erkakmi, ruhdan ketayotgan his. Agar shuni anglasangiz, marra sizniki. Ana qonunlarni zo'r yegan bo'lasiz. Tushundingizlarmi qizlar jonlar, bugungi darsda ham? Qaranglar, 9-iyul retrit deb yozibman, lekin 9-chi Qurbon hayit ekan. 9-10. Endi 10-dan keyin qilamiz deyapman. 10-dan keyin Qurbon hayitlarni o'tkazib yuboringlar. 8-chi kun tayyor bo'lmaysizlar hamma. 8-chi kundan o'tkazib yuborsam bo'ladi juma kuni retritni. Lekin Qurbon hayitiga mol so'yasiz, kalla poycha tozalaysizmi, mehmon kutasiz, uy uborga qilasiz, vaqtingiz bo'lmaydi-da. Qurbon hayitini o'tkazib retritni qilamiz. Bu keyin anaqa missiyani top degan kursimni ham so'rab yotibsizlar-ku. Guruh ochib o'qiyman deganlarni guruhga tashlayman, to'lov qilganlardan keyin boshlanadi. U ham Qurbon hayitdan keyin endi, balki 11-chi, balki 12-chida boshlaymiz. Shuni ham eslatib qo'yay dedim. Savollaringizni beringlar. Kimda savollar bor o'rtoqlar? Assalomu alaykum Rayhon opa, menda savol bor. Ha, gapiring. Gavhar. Rayhon opa, abnormal energiyadan qanaqa chiqib ketsa bo'ladi?
Обновлениядан? Да. Обновлениядан кимми хисси? Қанақа бўлса ўшанақа чиқади. Бемалол хўжа бўлса, у обновленияси ҳам бемалол хўжа бўлади. Яъни ритм муҳим. Ритм масалан, ман тезман ҳамма нарсада. Гапни ҳам тез гапираман, ишимни ҳам тез қиламан, бориб келадиганимни ҳам, ёки гапирадиганимни ҳам ҳамма нарса манда тез. Демак, мана ритмим тез, демак, обновлениям ҳам тез бўлади. Ўшан учун тез-тез ейапман билимларни, частоталарни, вибрациялар олиб олиб кетяпман. Энди кўчада одамлар юради, кимдир оёғини судрап-судрап босади, кечалполивоқми деймиз-а? Демак, уни ритми шунақа ва обновлениясе ҳам худди шунақа. Кимдир ўрташа, демак, у ўрташа. Агар кимни онги очиб бўлса, кимни каналлари, порталлари очилиб, англашлари зўр бўлса, у тезликда обновления бўлади. Тез ўтади трансформатсиядан, обновлениядан тез ўтади. Нулликдан тез ўтади. Пулда нулдир, карьерада нулдир, соғликдан нулдир, вазият ўтолмайотгандир, лекин уни энергияси хиссига боғлиқ, уни обновлениясы. Хис мощный бўлса, хис кучли бўлса, уни тагида қисми энергияни кучли қилган нима? Билим. Масалан, мана бугунги кунда шу даражага олиб чиққан билимлар, билимларда куч бор, энергия бор. У бақват қилади, ўстиради, яъни агар билимларни тез-тез олаверсангиз, ўрганаверсангиз, сиздан билимли, кучли, заиф эмас, кучли энергия чиқишни бошлайди. Энергия кучайган сари сиз обновлениядан тез ўтасиз. Ҳафталаб апшу ану томоқларингиз хириллаб, бурунларингиз битиб, бошларингизни боғлаб, иситмалаб, апшу-папшу қилиб юрмайсиз. Агар бир ҳафталаб чўзилияптими, демак сиз секин ўтяпсиз. Обновление секин. Агар бир нароқ-бероқ бўлиб, томоғингиз бир-бир оғлиб, секин, тезгина ўтса, демак сиз обновленияда тезроқ ўтяпсиз. 3 кун бўлса, демак ўрташа ўтган бўласиз. Уни ўзингиз ҳис қиласиз. Ва шуни сиз ўзингиз кучайтирасиз. Билим билан, ривож билан, ўрганиш, эшитиш билан ва негативларга кирмасдан позитивда юриш билан. Ану кириб кетмаслик билан. Кириб кетган жойингизда обновлениядан мамнақа бўлаверади. Уйлансанми бўлади. Обновление ҳам секин. Мана обновленияни яхши тушуниб оласиз. Wi-Fi-ни нималарида, загрузкасида. Ўтираверамиз, 3G чиқиб чиқиб чиқиб. Вой тўхтаб қолди. Антенна яхши эмас, умас, умас. Обновленияда бу. Обновление слабый дегани. Энергия слабый, энергия тўлқин. Яъни тўлқин слабый. Тўлқинни русчаси частота. Частоталарим дегани. Кетти. Тўлқин, вибрация ана шу. Sitara, mikrofonu bu çirin iştirme yaptı bize gün. Kim ben mikrofonu koyduğum eken? Sitara kalmadı bana. Ha böyle. Eğer siz moşni bulup dursayız, tez küçülü bulup dursayız, pozitif de bulsayız, yer 10'e 40 gitmeseyiz, siz hah deyilsiniz. Bu bodiden kirgen kızlar da retriti uşaqladan keladi. Tülkini ol yaptı da Toshkentda turibdi, darsi eşti yaptı ya. Chasta otası zördü onu. Onge oçilgen de şunde oladı, şunde çopadı. Biladı da retritten nimadır olup keladi. Uşan için maşunda kırp keladı da tülkilerini, chasta otalarını kütarıp keladi. Endi hiç kele olmayaptı, çıka olmayaptı. İdiş tavuk bor, uy tozalash kere. Voy bugun kirim bor, o'sha kir boru, kechqurun ham yuviladi. Ertasi kun ham yuviladi. Lekin retrit har kun bo'lmaydi-ku. Yo'q, nega kela olmaydi hamma? Chastota yetmaydi. To'liqini silabi ojiz bo'ladi-da. Boraymi, bormaymi? Ikkilanish ongi. Boraymi, bormaymi? Bormasam ham bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi. Ayblamaymiz. Demak, u shunaqasi, shunaqasiga o'tayotgan bo'lamiz-da. Obnovleniyamiz shunaqa o'tayotgan bo'ladi. Va kim şu narsalarni ushlab yoki bilimlarni yo uni buni olib ketyapti, u to'lqinlar batar ko'tarib ketaveradi va ko'tarilgan sari ong rivojlanadi, kanal portallar ochiladi, portal ochilsa unga endi yuqori vibratsiyadagi ilmlarni
tülkünün olu olandı o. Törrü beşikini olu olandı. Üşe törrü beşte çastı otasını olu olandı. Ve aytadı ki, bana dedi, zür fikir geldi. Zür oya, zür bilim geldi dedi. Kayardan gelgen böyle adı unge. Onda şunaka patok patalı açılgen ki, aynen üşe kanal açılgen için üşe yukarı vibrasyadaki ilimi çastı otasını tülkünün olu olgen böyle adı. Ana şu gap şunda, şunun uçundan kim kanday ötüyorken büyülse, kim kanday büyülse, çast otan şuna kabuladı. Kim kanday büyülse, abnaliyası üşen de büyüladı. Yakar düşündünüz mü? Rahmat düşündüm. Eğer tezleştirdiğim için uzun değilken de hamma yapsınak ama. Ha, hamma yap özüze. Sizden, sizden, hız. Hız, slabi büyülse, aciz büyülse, kesel büyülse, o tepeye çıkarmıydı. Hız bakvat büyüse, hız nima o işonç, işonç hızı, ihlas hızı, ilim, bilim hızı, hareket hızı. Ana bu şunaka zür küçülü büyüse, çastotaları izan zür çıkadı, avra izan tülkülleri zür çıkadı ve abnavliyini izan tizleşadı. Düşündünüz mü? Dedim, yine bir de savalım var idi. Misiyeni top kursu kaç önge buladigen bu adı? Misiyangni top nimada 11-lada Qurbon hayiti o'tsin deyapman, o'shanda boshlaylik deyapman. 11-12-da. Bugun mana shu darsdan keyin istagi borlar, man misiyangni topda o'qimoqchiman deb plus qo'yib yuboringlar. Man bitta guruh ochaman deb o'sha pluschalarni o'tkazaman o'sha guruhga. O'tkazaman deb 11-12-dan boshlaymiz iyuldan. Tushunarlimi? Rahmat. Nadi, rahmat. Savollar bo'lsa beringlar. Bölmese bir yarım saat bölüptü dersimiz. Ben bunu zagruzge kılıp YouTube'ye koyup keyin taşlayamaz. Assalamu aleyküm. Hakkı olayda yapırın. Reyhan apa, assalamu aleyküm. Ve aleyküm. Assalam. Yaşımsız. Ben meditasyon takıgan payetimde için. Ha. Ayağımda anahta tumalak şar barkı yer şarı gökşegen. Ha. Maşınaka narsala içimde yürüdü de. Ayağım tamamda yürüdü. Nimadan boshqa yuradi? Oyog'im tomonida. Borib ikkalasida ham borib kelib turadi. Nimadan bo'ladi? U ya'ni mana hozir aytdim sizlarga 4-5 o'lchammi energiyasi kirgan odamni qonini tarkibi, qon guruhpasi ham o'zgaradi deyilyapti. U bijir-bijir qilayotgan qon u. Ya'ni ilmlar, bilimlar kiryapti. Ruhiyatdan tanaga o'tyapti, tanadan butun tana a'zolariga qon tomirlarning ichidagi qonni tarkibigacha kiryapti. Aytyapmanki, epifizdan gormon chiqadi, gormon butunlay qon tomir, arteriya, vena, kapillyar, mayda chuydagacha mana shu nimada 3 milliardmi qancha nerv tomirlari bor miyani o'zida endi bu yoqda gapirmasangiz ham bo'ladi. Hamma joyga o'sha his, bilim hissi, ilm hissi, rivoj hissi o'tib, butunlay qoningizda tarkibida o'zgarish bo'lyapti. Bijir-bijir kirib kelayotganlar qon tarkibi sifatlashyapti. Qonni tarkibi u nima bijir-bijir qiladi? Oyog'imizda qon tomir bijir-bijir qilyapti. Qon tomirning ichida nima bor? Qon bor. Tushundingizmi endi nima bo'layotganini o'zingizga? Tushundim. Bu yoq tomonda bilinmaydi-da, oyoq tomonda rostasiz. Men bu birinchi chakradan buyoq top oyog'imga borguncha borib kelib turadi shu meditatsiya qilayotgan paytimda. Ha, endi yerdaku hamma pastki vibratsiyalar, past vibratsiya. O'sha past vibratsiyalarni ishlab beryapti va sizni past vibratsiyadan chiqaryapti. Ya'ni yerni oyoqlardagi bijir-bijir og'riqlar bu yerni qabul qilmaslik. Tez-tez shu qiyinchilik ham jonga tegdi bu dunyoda faqat ana qiynalib yashash degani bu yer planetasiga nisbatan sevgisizlik, qabul qilmaslikda. Endi o'shani aynan tizzadan oyog'i uchigacha bo'layotgan og'riqlar, holatlar yerda qabul qilmagansiz va endi qabul qildingiz, sevgida o'tdingiz, butunlay nimaligini anglaganingiz uchun butunlay pastki chakrangizni ishlab beryapti. Eng pastki chakra bilan eng pastki chakra yerda. Yer ongida ana shularni sizga ishlab beryapti. Bu butunlay, ya'ni nafaqat qonni tarkibi,
muskul teriler mana terilerimizde muşak musküller bor ana hücreler bor kletkalar bor ana şular geçe hatta deyapti yangi hücreler tug'iladi bir kunda 25 milyon boşta boşumuzda özide hücre tug'ilar ekan 25 milyon endi siz bütün tanada tug'ilayotgan yangi hücrelerni tasavvur qilavering ular tug'ilganda konechna bijir bijir qiladi chibir chibir qiladi. A biz tug'ayotganda bolani voy dod baqir chaqir qilib tug'amiz-ku. A bu hujayrachalar o'zgarayotganlar, qon tarkibi o'zgarganki, ana shunaqa bijir-bijir qilib shunaqa holatlarda sezdiradi bu narsani. Tushundingizmi? Ha, tushundim, rahmat. Nima ekan deb o'tirdim-da. Ha, ana shuda. Endi qon tarkiblaringiz o'zgarayotgan ekan, hujayralaringiz yangi hujayralar muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Rahmat. Minnatdorman. Keyin qarang, retritga oq ko'ylak kiyib kelasizlar debsiz. Endi shunaqa dedim, harakat qilinglar deb. Endi oq ko'ylak topolmasalar ham iloji yo'q, qo'yaveramiz retritga, nima qilamiz? Oq ko'ylak kiysanglar yaxshi bo'lardi-da. Boshqacha endi imkon qadar topishga harakat qiling. Oq ko'ylak kiyib kelsalar ham rolik qilardim, ham meditatsiya bor edi. O'sha oq ko'ylak bilan bog'liq. İloji borcha menga qarang. Oq ko'ylak u palon pulga sotib o'tirish shart emas. Bir marlovkaga o'xshagan bir 10 ming 20 minglik materialdan olingdan, mana u atlasga ham bo'laveradi. 10 ming 20. Shunday primoy qilib tiktiring. O'sha yengiga odam o'tirmang. Minchagina ana qiyqindisdan yengcha ham chiqadi. A bo'ldi, shuni bitta kiyishga qiling. Uyda meditatsiyalarda kiyib yuraverasiz. Uning uchun 100 ming, 200 ming, 300 ming qilish shart emas. Endi menga qandaydir koinot ko'ylakni yubordi. Agar men sizning o'rningizda bo'lganimda oq ko'ylakmi? Oq ko'ylakni endi qayerdan topamiz? U ham bordir jonivor 100 ming, 150, 200 ming deb o'tirmasdim. Shundan chiqardim, oq supam bo'ladi, bor oq sup. Oq supdan oling eng arzoni oq sup. U rolikda supligi qayerdan bilinib o'tiribdi. Yeng chaqlasiz, mobil rezing chaqlasiz, yoqachasiga bel bog'cha, bu yoq ham oq sup, bu yoq ham qarabsizki, oppoq ko'ylak tayyorda. Uning uchun biz bosh qotirib o'tiramiz, o'rtoqlar. Yo'q, bosh qotirmadim. Endi oq ko'ylak olishingiz kerak, qidirdim. Chiroylisidan topmoqchi edim sizniki deydim. Ha, siz bosh qotirmaganingiz bilan boshqa bosh qotirayotganlar ham bor-da. Palon ko'ylakni olmaymi deb yotganlar. O'shaning uchun ichimizda har xil o'yindagilarimiz bor. O'rtoqlar muammo qilmanglar, oq sutdan ham qilib kelaveringlar. Ya'ni luboy narsani qilish mumkin. O'shani yarata olamiz. Yaratuvchanlik ongini aytayapmanki, yaratuvchan ongiga o'tishimiz kerak. Darnindan uni yurishimiz kerak emas, o'tish kerak tezroq. Agar o'sha chiroyli oq ko'ylakda qidirayotgan bo'lsangiz, toping. O'zi ham manikini etagidan par-par xuddi kelin bo'lganimligim esimga tushdi. Yapon bog'ida sayr qiluvdik-da kelin bo'lganda Toshkentda bo'ldi to'yim. O'sha joyda ko'ylaklarimni yoyib tushdim. Men ana o'kinam esladim. Voy, kelin bo'lganlar esimga tushdi. O'zi ham etaklari mana bunday. Chunki zanjir qonuni bilan ong ostim borliqqa taklif beryapti. Taklif qonuni ham o'tamiz hali. Shunaqa tasavvur qilganman-da. O'sha tasavvurim shunaqangi moshli sevgida ketganda u his. Endi qarang, menga Hindistondan yetib keldi-da. Shuni dedi, shu hissi ketdi-ku. Sof ketdi, sevgida ketdi, mana senga deb aynan o'sha paytda men tanishlar Hindistonga borib qoladi-yu, aynan u yerdagi tanishim, chunki men unga sevgi jo'natdim u tanishimga. Bitta cholchani kulib turgan, non ko'tarib turgan, bizning milliy koloritni ko'rsatgan cholchani jo'natdim-da, undan xursand bo'lib sultoniga mana bu ko'ylakni olib bor dedi-da, ko'rdingizmi qanaqa ishlaydi qonun? Sevgida ketgan narsa sevgida qaytib keladi-da zanjir qonuni bilan. Mana qidirdim, oq ko'ylak qidirdim, kelin ko'ylak qidirdim-da. Bor ekan, lekin unda sevimizligim. Sevimizligim tushaydi, bo'lmasa ekan menga. Ha, oppoq parda materiallar bora. Mayli, o'sha pardalar yuqqa bo'lsa, uni tagidan oq sup, nachnoshkaga o'xshagan biror narsa tiktirib olasiz. Bu yog'iga pardani shoklda joylari ham bor. Luboy narsa qilib tashlasa bo'ladi. Yarating, yarating, bir narsalar qiling. Topolganingizcha oq ko'ylakda, topolmasangiz mayli endi luboy ko'ylakda kelavering. Qarshiligim yo'q, lekin harakat qiling demoqchiman. Qancha odam keladi, qancha odam oq ko'ylak qilib kela oladi. Chunki ana nimada ayollikka ochilish treningida qatnashganman-da Safiriyani. O'shanda hammaga korona taqtirgan.
keyin anu matrisdan yorib chiqish uchun yetti yamoq kiyib kelinglar deganda, o'zi ham qilgan Norbekovni markazida o'qiganida anu onasini kombinoshkasini, onasini xalatlarini ustidan kiyib yirtib kombinoshkalarini hamma qaragan ko'chadan kelavergan, o'shani ham uchtagina odam qilgan. O'shalardan bittasi Sapfiriya edi. Qila olish, matritsani yora olish bu, qadam qo'ya olish. O'shaning uchun ham yaratishni hozir va shu yerdan boshlash kerak. Tushunarli bo'ldimi o'rtoqlar hammaga? Ha, tushunarli. Qarang, gnomlar haqida ham ma'lumot bergansiz. Oltin gnom dedingizmi? Yo, borganda gaplashamiz buni. Oltin genom. Ha, uni endi hozir aytmayman, u retreat programmasi. Retreatda gaplashamiz uni. Xo'p, xo'p. Yangi bilimlar, yangi u yuqori chastotadan olgan yangi bilimchalarim bor-da, o'shalarni retreatda ulashaman sizlarga. Xo'p, demak qizlar jonlar, bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Savollaringiz bo'lmasa, audioni tashab qo'yaman, videoni anu routerim sekin bo'lgani uchun narigilarning videosi endi bugun zagruzka bo'lyapti. Uni tashab qo'yaman sizlarga. Botanika bog'ini ko'rib, ko'p ko'rib, yovvoyi tabiatni, cheksizlikni, energiyani olinglar. Mandagi o'sha holatlarni vizualizatsiya qilyapti ko'zingiz, ongingiz. Sizda ham o'sha narsa ongning ichiga kiryapti. Lijba g'ibatdan, urush-janjaldan ko'ra botanika bog'i, suvlar, bog'lar, daraxtlar, karaoke'lar, veliklar miyaga kirsin onga. Shu narsani bering va bir kun siz tortib olasiz xuddi shu narsani. O'shaning uchun ham ataylab tashlayapman, energiyalaringiz o'ssin, cheksizlikka chiqing deb. Bo'lmasa qizlar jonlar xayrlashamiz. Sog' bo'linglar. Sizlar bilan chorshanba kun ko'rishamiz. Yo balans qonuni yo harakat qonunini o'tamiz unda. Bo'lmasa yaxshi dam olinglar. Iyi gechalar. Xayr. Qorong'i oqshoman bo'pti. Xayr. Yaxshi dam oling. Xo'p.